nafaqat bugun ertaga indinga ham xalqaro press klub uchun o'ta tig'iz kechadi chunki mamlakatdagi islohotlarni o'zgarishlarini biz ko'p yoritishimiz kerak nafosat va bilamiz mana bugungi sessiyadan so'ng ertaga biz aksil korrupsiya haftaligi doirasidagi sessiya kutib turibdi u ham shu studiyada jonli efirda bo'lib o'tadi uchinchi dekabr kuni esa biz ko'chma stansiyamizdan foydalanamiz va toshkentdagi juda so'lim chiroyli go'shalardan biri anhor lokomotiv istirohat bog'ida asalarachlik asalarichlik mavzusida yana bir sessiyamiz bor chunki bilasiz mana bu yil adashmasam yo to'rtinchi yo beshinchi yil bo'lyapti biz asalarichilar bilan ishlaymiz hamkorlarimiz ularni yildan yilga muvaffaqiyatlari ko'p bo'lyapti o'zi o'zbekiston fuqarolarini asallariga o'xshatish mumkin shu tinmaydi ishlaydi bol yig'adi xalqqa e, foyda keltiradi shuning uchun bu sessiyamiz ham ko'pchilikka yoqadi va biz uni yangicha tarzda qilamiz juda ko'p xorijdan mehmonlar kelishgan o'ylaymizki shu e, haftadagi tadbirlarni biz sizga e'lon qildik marhamat nafusot xalqaro press klubning jonli sessiyasida ko'rishib turganimizdan xursandmiz bizni har doimgidek o'zbekiston yigirma to'rt va uzreport telekanallari hamda facebook ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifalarimiz orqali to'g'ridan to'g'ri kuzatib borishingiz mumkin bugun mamlakatimizda jamoat xavfsizligi qanday ta'minlanmoqda respublikamiz bo'ylab yuz berayotgan turli yo'l transport hodisalari sonini kamaytirish uchun nimalar qilinyapti ichki ishlar va milliy gvardiya organlarida yangi joriy etilayotgan boshqaruv tizimi qanday ishlaydi aqlli shahar va aqlli xonadon atamalari umuman raqamlashtirish va smart tizimi o'zini qanday darajada oqlamoqda o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekiston respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni mazmun mohiyatiga bag'ishlab jamoat xavfsizligi davr talabi mavzuidagi bugungi sessiyamizda aynan mana shu savollarga javob izlaymiz va biz bu bo'yicha mas'ullarni taklif qilganmiz mana shu tashkilotlarning birinchi shaxslarini deyarli chunki ular mana shu ijro tizimi uchun javob beradi qo'yilgan muhtaram prezidentimiz tomonidan qo'yilgan vazifalar farmonda belgilangan maqsadlar vazifalarni bajarishni qanday ular bajarishlari shart Ba, ba, kıldı, şikaya, tor, kılıp, yaş va mana shu savollarni javobi sizni ham qiziqtirsa unda bizdan uzoqlashmang va hozir nafosat e'lon qildi biz ijtimoiy tarmoqlarda bormiz undan tashqari telefon raqamimiz ikki yuz o'n to'rt to'qson sakkiz nol to'rt unga ham murojaat qilib o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarni berishingiz mumkin bizni mutasaddilar javob berishadi chunki biz ochiqlik davrida yashayapmiz va bizda ilgari masalan nafosat ochig'ini aytaman studiyaga shuncha pogon taqqan odamlarni chaqirish amrimahol bo'lardi to'g'rimi kelishmasdi yoki masalan shunga izn bo'lmasdi siyosiy iroda bo'lmasdi bugun ko'ryapmizki mana studiyamizda undan tashqari juda ko'p mehmonlar kelishgan va odamlarimiz savollari juda ko'p besh yilda ko'p o'zgarishlar bo'ldi o'zbekistonda ongida hayotimizda mana uh, umuman davlat va jamiyat davlat va xalq o'rtasidagi ko'p ko'p ijobiy muloqotlar <laughs> bo'lyapti va bugun o'ylaymizki mana shu muloqotlarning navbatdagisi bo'ladi marhamat spikerlarni tanishtirishingizni so'rayman ustoz aytganlaridek ushbu mavzu yuzasidan sizda qandaydir <laughs> savol taklif yoki mulohaza bo'lsa bizning studiyadagi telefon raqamlarimizga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin va shu yerning o'zida ya'ni jonli efirda siz mutasaddi rahbarlardan javobini olasiz yana bir marta eslatib o'taman studiyadagi telefon raqamlarimiz yetmish bir <laughs> kodi bilan ikki yuz o'n to'rt to'qson sakkiz nol to'rt ijozat bersangiz endi spikerlarni tanishtirib o'taman va bugungi sessiyamiz katta hajmda bo'lganligi uchun ikkita yo'nalishga ajratganmiz spikerlarni ham bekmurod abdullayev o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik inomjon ibrohimov o'zbekiston respublikasi milliy gvardiyasi qo'mondoni birinchi o'rinbosari baxtiyor berdialiyev o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligining jamoat xavfsizligi departamenti huquqbuzarliklar profilaktikasi bosh boshqarmasi boshlig'i polkovnik shuningdek olim saidov o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligining jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi boshlig'i polkovnik Muhammad muhammadali ismoilov o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligining probatsiya xizmati boshlig'i polkovnik shuningdek bugungi mehmonlarimiz tegishli vazirlik va idoralar mutasaddilari va ommaviy axborot vositalari vakillari biz bilan birga bo'lishadi rahmat sizga Biz biz uchun bu mavzu yangi emas esinglarda bor mana shu tarkibda adashmasam biz sizlar bilan yigirma to'qqizinchi iyun kuni suhbatlashdik o'shanda ham biz jamoatchilik xavfsizligi mavzusida bo'ldi va bugun biz n endi keling konsepsiya to'g'risida suhbatlashamiz uni ijrosi to'g'risida nafosat siz yoshroqsiz endi lekin bir paytlar hozir man esimga tushib ketdi biza militsiya degan so'z bo'lsa yoki o'sha paytdagi mahallada yuradiganlarni bo'lganda odamlar masalan labiga uchuk toshardi odamlar ko'rsa qochardi shu davrlar bo'lgan lekin u bilan birga ularga ham og'ir bo'lgan uy sharoiti bo'lmagan joyi bo'lmagan maoshi yaxshi bo'lmagan bo transporti bo'lmagan bir qandaydir plan degan tushuncha bo'lgan tushunyapsizmi va masala odamlarga xizmat qilish uchun emas masalan faqat shu idora tashkilot o'zini manfaati uchun ishlashi bo'lgan lekin xudoga shukur aytamiz so'nggi besh yilda barchasi o'zgardi deb mubolag'asiz aytish mumkin chunki bugun jamoat xavfsizligini ta'minlash fuqarolarimiz tinchligi va osoyishtaligini yurtdoshlarimizning ko'chalarida bexavotir yurishlari farzandlarimizning kelajagi uchun qayg'urish soha xodimlarining chinakab kasbiy e'tiqodiga aylangan va bugun masalan biz ko'ramiz masalan formali odam o'zini tutishi gaplashishi bu pandemiya paytida ham qanchalik og'ir bo'lmasa mana ko'rdik mana yani bu yerda ko'rib turibman milliy gvardiyadan ichki ishlardan yani kelgan qizlarimiz bor qiz ayollar ko'paydi gender tengligi bo'lyapti ilgari faqat erkaklar bo'lardi bugun mana ko'ryapmizki ular ayni o'sha ona sifatida psixolog sifatida bir yaxshi xushmuomala kommunikatsiya o'rnatadigan odam sifatida harakat qilishyapti va bu besamara qolayotgani yo'q man aytishim mumkinki aytish kerakki ayni paytda yurtimiz tinchligi va islohotlar barqarorligi dunyo hamjamiyati tomonidan ham e'tirof etilmoqda bir qator ekspertlar tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlarda aynan o'zbekiston markaziy osiyodagi eng xavfsiz davlat sifatida e'tirof etilgan tahlillarda aniqlanishicha sayyoh shuningdek aqsh davlat departamenti tomonidan e'lon qilingan ma'lumotda ham mamlakatimiz eng xavfsiz davlatlar o'ntaligga kiritilgan bu juda yuqori ko'rsatkich bu masalan o'ylaymanki biz shuncha yil shu bo'ldi kutdik shuni lekin mana o'ttiz yil deganda shunga erishdik va tahlillarda aniqlanishicha sayyohlar birinchi navbatda o'zlari borishni istagan mamlakatning go'zalligiga emas balki go'zallik ham ro'l o'ynaydi lekin xavfsizlik birinchi chunki borganda u qanday vaziyatga boradi bu mamlakatda kriminagen vaziyat qanday oddiy kisovuri yo'qmi o'g'risi yo'qmi ko'chalarda o'n ikki birta sayyoh bemalol samarqandda buxoroda xivada toshkentda yura oladimi uyiga o'sha amir temur davridag boshida padnisa tilla bo'lsa eson amon kirib boradimi degan ma'noda yoki oldi telefonni o'g'irlatib qo'ymaydimi xudoga shukur bu borada bizda muammolar yo'q deb o'ylayman chunki o'zimiz ham mana ishdan işte, qaytib ketganda ko'ramiz kechasi o'n ikki bir bo'lsa ham ko'chalarimiz odamlar piyoda ketadi shu biz formali odamlarni ko'ramiz va bilamizki uyga borib sokin uxlaymiz bizda mana shunday ichki o'zimizni kuchlarimiz bor milliy gvardiyamiz bor tashqi chegaralarimizda agar xavfsizlik xizmati bo'lsa bizni chegarachilarimiz bo'lsa ichki sokinlikni mana shular ta'minlashyapti şey ustoz meni qo'limda ham bir ma'lumot turibdi bu amerika jamoatchilik fikrini o'rganish instituti tadqiqotidir unda aytilishicha har yili butun jahon miqyosida o'tkazildigan qonun va tartib indeksiga ko'ra o'zbekiston o'tgan ikki ming yigirma ikkinchi yilda e'tibor bering norvegiya avstriya shvetsariya va birlashgan arab amirliklari singari davlatlar qatorida xavfsiz mamlakatlar o'ntaligiga kirgan butun jahonda shu o'rinda aytish joizki ushbu xalqaro institut xavfsiz mamlakatlarni baholashda fuqarolarning mahalliy huquq targ'ibot organlari xodimlariga ishonchi o'zlarining xavfsizligini ta'minlanganini his qilishlari davlat hududida tunu kun erkin va xavfsiz yurish masalalariga ham alohida e'tibor qaratlar ekan va 2021 yil ham yakunlanib bormoqda ustoz va aynan ana shunday yangiliklarni biz yana kutib qolamiz rahmat sizga men fikringizga qo'shilaman O'z umuman olganda mana menimcha tajribali bizni zobitlarimiz rahbariyat aytishadiki mustaqillikning mustaqillikka erishgandan so'ng biz ilk bor bu atamalarni kirityapmizda bekmurod aka inomjon aka qarang jamoat xavfsizligi konsepsiyasi strategiyasi ilgari bo'lmagan bu narsa mana bugun shu narsalar farmon yaqinda esa qonun darajasida mustahkamlanadi va bugun bo'lib o'tadigan sessiyamizda asosiy e'tiborni jamoat xavfsizligini ta'minlashga javobgar bo'lgan bir qator mas'ullar bilan prezident farmoni yuzasidan belgilangan topshiriqlar tahlilini qaratamiz prezident farmonidagi vazifalar qanday bajariladi va dastlabki savolim sizga bekmurod tojimirzayev joriy yilning shu yigirma to'qqizinchi noyabr kuni davlatimiz rahbari tomonidan imzolagan o'zbekistonda jamoat xavfsizligini ta'minlashning yangi tizimini joriy etish bo'yicha farmoni ichki ishlar organlari sohasida qanday yangi tizim joriy etilishini ko'zda tutmoqda oldingidan farqli ravishda işte, endi qanday ishlaniladi va e, farmonda ichki ishlar vazirligi tuzilmasidagi jamoat xavfsizlik departamentining asosiy vazifalari belgilab berildi xo'sh bundan buyoq ularni ishlash tartibi qanday bo'ladi sizlar tizim odamlar qanday o'rganadi chunki man ko'rdim hozir ilgari olganda faqat prokuratura maqtanishi mumkin ediki shu uni hatto quyi organlarda oliy ma'lumotlilar ishlaydi bu safar biz ko'ryapmiz mana quyiga borganda endi yani bizda shuncha yil ta'lim ham bo'lmadi oqishga kirish kvotasi bo yo'g'i to'qqiz bo'ldi ua yiliga yetti yuz elik ming odam tug'iladi shunda ellik olti ming o'qishga kirardi oltmish ming bugun ko'ryamiz bu ko'rsatkich ikki yuz ellik uch yuz xudo xohlasa besh yuzga ham chiqadi besh yuz minga endi bugun sizlarni ham shu yuridik ma'lumotga ega bo'lganlar komplektatsiya qilishni yigirma besh foizgacha ko'tarish belgilangan shuning uchun manga qiziqki vazirdan boshlab vazirdan to eng quyida ishlaydigan ichki ishlardaka qanday o'zgarishlar bo'lardi ularni yuzi harakati yuragi qanday o'zgaradi yurak urishi <laughs> assalomu alaykum As savoliniz uchun rahmat sherzod aka barchamizga ma'lumki so'nggi yillarda hurmatli prezidentimiz tomonlaridan yangi o'zbekistonni barpo etish borasida mamlakatimizda barcha sohalarda tubdan islohotlar amalga oshirilmoqda yurtimizning eng chekka qishloq ovullarida ham inson salomatligi va xavfsizligi masalasi davlat siyosati darajasiga ko'tarildi va shu nuqtai nazardan jamoat tartibini saqlash jinoyatchilik jirolash borasida mahallabay fuqarobay ishlash tizimi faoliyatimiz bosh mezoniga aylandi shu nuqta agar e'tibor oladigan bo'lsak aynan mana shu ishlarni davomi sifatida hurmatli prezidentimiz tomonlaridan yigirma to'qqizinchi noyabr kuni imzolangan o'zbekiston respublikasida jamoat tartibini saqlash tizimini yangi tizimini joriy qilish borasidagi farmonlari aynan shuni mantiqiy davomi desak manimcha to'g'ri bo'ladi e, ushbu e, farmon asosida demak bizning faoliyatimizni barcha say harakatlarimiz inson uchun degan ustuvor g'oya asosida takomillashtirish vazifasi qo'yildi ichki ishlar vazirligida jamoat xavfsizlik departamenti tashkil etiladi bu departament e, tarkibiga profilaktika xizmati yo'l patrul xizmati e, patrul post xizmati va probatsiya xizmatlari kiritilib yagona boshqaruv joriy etiladi ikki ming yigirma ikkinchi yil va ikki ming yigirma beshinchi yillarda jamoat xavfsizligini ta'minlash strategiyasi va uning ikki ming yigirma ikkinchi yilda amalga oshiriladigan ishlar yo'l xaritasi imzolandi farmonning yana bir e'tiborga olarli tomoni shundan iboratki jamoat tartibini ommaviy buzish holatlari sodir bo'lganda barcha vakolatli organlarning faoliyatini aynan jamoat xavfsizligi departamenti muvofiqlashtiriladi va uning negizida idoralararo shtab tashkil qilinadi ushbu shtab tomonidan olib borilayotgan ishlarni samarali tashkil etilishi nazoratga olib monitoring qilib boriladi va bu natijalari keng jamoatchilik vazirlar mahkamasi va xavfsizlik kengashiga axborotlar berib boriladi De, departament rahbari aynan jamoat tartibini saqlash borasidagi barcha tadbirlarni yagona muvofiqlashtiruvchi etib belgilangan endi bundan tashqari mana profilaktik inspektorlarni ma'lumot to'g'risida to'xtalib o'tdingiz aynan ushbu farmon bilan profilaktik inspektorlarni bosqichma bosqich bozgış, yuridik ma'lumotlik xodimlar bilan ta'minlash vazifasi ham qo'yilgan undan tashqari ularning vazifalari takomillashtiriladi va maqbul va ularning vazifalari maqbullashtiriladi patrul post xizmati yo'nalishi bo'yicha barcha viloyatlarda ikki ming yigirma ikkinchi yilning birinchi martiga qadar e, tumanlararo patrul post xizmati otryadlari tashkil etilib ularning faoliyati yo'lga qo'yiladi bundan tashqari barcha viloyatlarda patrul post xizmati otryadlari negizida otliq e, bo'linmalar joriy qilinishi ham nazarda tutilgan quyidagi xizmatlarni ya'ni profilaktika patrul post yo'l patrul va probatsiya xizmatlari faoliyati samaradorligini oshirish maqsadida e, baholash reyting tizimi joriy qilinadi va baholash tizimi yo'lga qo'yiladi undan tashqari demak bu e, farmon bilan e, ichki ishlar idoralaridan tashqari vazirlar mahkamasi e, milliy gvardiya davlat xavfsizlik xizmati bosh prokuratura favqulodda vaziyatlar vazirligi sog'liqni saqlash vazirligi mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligi va axborot texnologiya va kommunikatsiyalari rivojlantirish vazirligi hamda mahalliy hokimiyat organlarining vazifalari ham to'liq belgilab berildi marhamat nafusat navbatdagi savolimiz milliy gvardiya vakiliga bo'ladi ya'ni inomjon ibrohimov sizga farmonning milliy gvardiya uchun eng ahamiyatli jihati unda ilk marotaba mazkur tuzilmaga katta vakolatlar berilmoqda o'zi umuman bu qarorga nega kelindi ya'ni vakolatlar kengaytirilishi va amaliyotda bunga qanday ehtiyoj bor edi man ham qo'shimcha qilsam ma'dimi chunki bilasizmi hozir endi ijtimoiy tarmoq matbuotda ham ko'rasiz iomjon abdullayevich aytardiki o'zi nima milliy gvardiya undan ilgari kamroq ish qilayotganmidi endi nima ish qilishadi endi ularda nimasiga ko'proq e'tibor bo'ladi yoki nima yana qo'shimcha vakolatlar berildi deb so'rashyapti chunki nimaga nafosat ko'cha kuyda ketayotganda o'sha milliy gvardiya bilan muloqot bo'lganda yoki ichki ishlar bilan bizani odamlarda ham huquqiy negilizm bo'lmasligi kerakda u bilishi kerak masalan kelganda siz aytgan uchastkavoy masalan shu bilan nima to'g'risida gapirish mumkin u mahalladagi boshqa vaziyat to'g'rimi ko'chada yo'lda ketayotganda metroni oldi nima bo'lyapti yoki ko'cha kuyda sizni mana kul rahbarlik qilayotgan tashkilot ya'ni o'sha şey, yo'l patrul xizmati nozirlari to'xtatsa ular bilan nima gaplashish kerak va biz bilishimiz kerakki gvardiya xodimi siz bilan muloqotga kirishayotganda siz bilan savol javob qilayotganda ularni vakolati nima mana shuni fuqarolarimiz bilishsa biz shunda ichki ishlar nima uchun ishlaydi ichki ishlar ichidagi de, bo'linmalar nima uchun ishlaydi va milliy gvardiya nima mi, vazifani bajaradi desak shunda yaxshi bo'ladi shuning uchun iltimos odamlarimiz kutyapti oddiy tushunarli tilda gapirib beraylik marhamatsherzod aka ah. avvalambor <laughs> assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli xalqaro press klub qatnashchilari bu farmon tarixiy farmon xalqimiz kutgan va jamoat xavfsizligiga javob beradigan organlarni farmoni tarixiy deganim bu farmon o'z ichiga konsepsiyani qamrab olyapti konsepsiya tasdiqlanyapti strategiya tasdiqlanyapti va yo'l xaritasi tasdiqlanyapti ichki ishlar vazirligiga va undan e, milliy gvardiyaga va undan tashqari o'nta organlarga vazifalar belgilab berilyapti endi sherzod aka xalqaro e, xavfsizlik tushunchasida xavfsizlik tushunchasida o'zi obyektlari bor ya'ni milliy xavfsizlik obyektlariga davlat xavfsizligi jamiyat xavfsizligi xalq xavfsizligi kiradi prezidentimizni bu farmonida jamiyat va xalq xavfsizligi asosiy yo'nalish qilib belgilab bir berilyapti ya'ni milliy gvardiyaga vazifa qo'yilyapti bu yoqda farmonni uchinchi bandida uchta vazifa farmonni o'ninchi bandida bitta vazifa qo'yilyapti farmonni uchinchi bandidagi vazifalar bu viloyat markazlarida jamoat joylarida istirohat bog'larida bozorlarda jamoat xavfsizligini ta'minlash xalqni tinch osoyishta hayotini ta'minlash va ikkinchi vazifa bu yoqda qo'yilyapti adliya vazirligi bilan birgalikda milliy gvardiya harbiy xizmatchi va xodimlarini huquqlarini kengaytirish ma'muriy javobgarlikda huquqlarni kengaytirib qonunda o'zgartirishlar kiritish farmonni uchinchi bandida milliy gvardiya harbiy xizmatchilarini ijtimoiy himoya qilish ularni oila a'zolarini farzandlarini himoya qilish vazifa qo'yilyapti vazirlar mahkamasi ichki ishlar vazirligi bilan birgalikda milliy gvardiya rahbariyati vazirlar mahkamasiga hukumat qarorini ya'ni harbiy xizmatchilar va ularni oilalarini ijtimoiy himoya qilish hukumat qarorini kiritish vazifa qo'yilyapti tarixiy farmon dedik xalqimiz tinch osoyishta işte yashasa jamoat joylarida tinch yursa o'zingiz ham tahlil qilib aytdingiz dunyo hamjamiyati buni kuzatib turadi qaysi davlatga mehmon keladi tinch bo'lgan davlatga mehmon keladi yoki qaysi mahallaga mehmon mək keladi tinch bo'lgan mahallaga mehmon mək keladi to'g'ri to'g'ri gap milliy gvardiya oldin ham jamoat joylarida istirohat bog'larda bozorlarda eksperimental tarzda jamoat xavfsizligini ta'minlab kelgan edi bunda ichki ishlar vazirligi va milliy gvardiya qo'mondonini qo'shma qo'shma Far, farmoniga binoan edi prezidentimizni bu farmonida aniq vazifalar belgilab beryapti bundan buyon jamoat joylarida ko'rsatilgan hududlarda viloyat markazlarida toshkent shahrida qoraqalpog'iston respublika nukus shahrida asosiy vazifalarni bajaramiz jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ya'ni farmonda belgilab berilyapti mutaxassislarni tayyorlash milliy gvardiya qoshida jamoat xavfsizligi universiteti oliy toifali malakali mutaxassislar ya'ni ofitserlarni tayyorlaydi bundan tashqari milliy gvardiyani bo'ysunuvchi mutaxassis tayyorlash markazlari mavjud toshkent shahrida ixtisoslashtirilgan o'quv markazi bu nafaqat jamoat xavfsizligini ta'minlovchi mutaxassislar balki maxsus vazifalarni bajaruvchi mutaxassislarni ham ta'minlaydi bundan tashqari jizzax viloyati dashtobod tumanida o'quv markazimiz bor va nukus shahrida o'quv markazimiz bor undan tashqari prezidentimizni farmonlari bilan toshkent shahrida va toshkent viloyatidagi milliy gvardiya mutaxassislarini tayyorlash va ichki ishlar vazirligini mutaxassislar hamkorlikda tayyorlash bo'yicha farmon bilan alohida yangi o'quv markazi ochilishi belgilanyapti ya'ni jamoat xavfsizligini qachon biz uh, ta'minlaymiz qachonki jamoat xavfsizligiga chiqqan harbiy xizmatchi xodim u ruhan tayyorgarlikka ega bo'lsa u huquqiy tayyorgarlikka ega bo'lsa bilimi malakasi yuqori bo'lsa fuqarolar bilan muomala qilish madaniyati yuqori bo'lsa o'shanda jamoat xavfsizligimiz ta'minlanadi ya'ni fuqarolarni huquq va erkinliklarini ta'minlasak fuqarolar milliy gvardiyadan ichki ishlar vazirligidan rozi bo'lsa biz umuman olganda e, fuqarolarimizni tinch osoyishta oigini ta'minlaganimizda prezidentimiz tomonidan qo'yilgan vazifa farmonda aniq aytilyapti inson qadri uchun inson qadri uchun bu millatidan dinidan irqidan kelib qat'iy nazar barcha o'zbekistonda yashaydigan fuqarolarni tinchligi huquqlari ta'minlanishi kerak bu yo'nalishda milliy gvardiya xodimlari harbiy xizmatchilari malakali mutaxassislarga ega prezidentimiz tomonidan qo'yilgan vazifalarni maxsus vazifalarni xavfs jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha vazifalarni siddidildan bajaramiz bizda faqat bitta yo'l bitta ishonchni oqlash hurmatli prezidentimiz tomonidan qo'yilgan ishonchni oqlash xalqimizni ishonchini oqlash rahmat sizga hozir manga yoqdi sizni gapingiz siz aytdingizki bu konsepsiyani asosiy vazifasi bu jamoat va xalq xavfsizligiz to'g'rimi bizlar masalan ko'p yillar qilganda faqat davlat davlat dedik davlat deganda biz boshqa narsani tushundik to'g'rimi davlat tashkilotlari davlat kattakonlari ba'zi bir nimalarni tushundik lekin bugun bu rakurs bu mutlaqo bir yuz sakson gradusga o'zgardi bugun mana ko'pchilik o'ylashi mumkin jamoat xavfsizligi desa kimdir hadiksirashi mumkin manimcha hadiksirash kerak emas bugun biz oddiy fuqarolarimizni oddiy o'zbekistonliklarni yani himoya qilish va ularni mana shu shu o'zini yurtida emin erkin yashashi ijod qilishi ishlashini ta'minlash ularni har xil endi yani chunki zamon vaqtia turgan vaqt tur, e, vakt, zamon vaqti turmayapti hozir jinoyatlarni turlari ko'payib ketyapti mana ko'rsatuv davomida nafosat gaplashamiz kiber jinoyatlar ko'chada jinoyat kamaygan bo'lsa internet hududida bor man o'zim koreyada borib ko'rganman seulda ketib turib odam yiqilib tushsa masalan yuragi mazasi bo'lmay qoldi yo boshqa kasali bordir shu ikki minut ichida turmasa kameralar sezar ekan va o'sha uchastkaga bir kun uchastkasidan kirib ko'rdim mana shu ekran hammasi televizorda o'sha odam yiqilgandan keyin kamera signal beradi u bekorga yiqilmaydi u o'sha paytni o'zida yana ikki minut ichida eng yaqin joydan odam, odam kelib nimaga u yiqilganini aniqlaydi bizada bir payt odamlar bo'lardi kechasi sovuqda qolib ketsa ma'lum sababl blan kimdir ichadi kimdir yuragi xuruj berishi mumkin shu masalan o'lib qolishi mumkin edi lekin bugun ko'ryapmizki zamon joyida o'zgarib turgani o'zgaryapti va nima turgani yo'q endi yani baxtiyor aka yani sizga savolim siz ham katta lavozimda o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligining jamoat xavfsizligi departamenti huquqbuzarliklar profilaktikasi bosh boshqarmasi boshlig'i polkovniks to'g'rimi shuning uchun sizga savolim mana hozirgi kunda profilaktika inspektorlari zimmasiga juda ko'p vazifa va majburiyatlar yuklatilgani ma'lum bilamiz bu soha mutlaqo o'zgardi biz ilgari aytadigan uchastkaviy boshqa degan narsa yo'q bo'ldi shu to'g'risida ham ikki og'iz ayting bugun yigitlar xizmatidan rozimi yaxshi ishlashyaptimi şey chunki davlatimiz mana muhtaram prezidentimiz hamma sharoitni qilib berishdi işte bu jihatdan muammo yo'q uydesa uy o'sha mahalla ilgari o'zi shayxanto'rda xizmat qiladi e, eski shahar o'zi oy rohatdan yo nimadan sergelidan keladi bugun bu muammo hal bo'ldi transporti bo'lmagan oyligi juda past bo'lgan o'sha mahallada kimdir tirikchilik qilsa shunga borib ochig'i ko'zini mo'ltiratib turardida noniyopa deganga boshqa endi mahallada o'zini tadbirkorligi boshqasi bor va bu narsa mutlaqo yo'q bo'ldi shuning uchun savolim sizga mazkur farmonda nazarda tutilgan profilaktika inspektorlarning xizmat vazifalarini kamaytirish yoki aksincha ortiqcha yuklamalarni qisqartirish masalasi qanday amalga oshiriladi va profilaktika inspektorlarning kasbiy bilim saviyasini oshirish bo'yicha bu bugun qanday mexanizmlar joriy etilyapti biz gaplashganmiz esingizdami ular psixolog bo'lib gaplashishi xushmuomala bo'lishi odamlar bilan gaplashishda madaniyat yuqori bo'lishi bu chunki bugun odamlarimiz nozik judaham marhamat rahmat sherzod aka bugungi davr yangi talablarni o'zini oldiga e, ichki ishlar idoralarini oldiga jumladan profilaktika xizmatini oldiga ham qo'yyapti e, bilasiz juda e, ko'p gapirilgan muhtaram prezidentimizn o'zlari ham e'tirof etganlar xalqimiz ham ko'p bo'ladi juda ko'p yuklamalar qo'yilgan to'g'risida gap bo'lgan edi mana <laughs> mana shu hujjat bilan kuni kecha alohida shunday e, topshiriq bo'ldi bir yuz yigirma sakkiztadan ortiq vazifasi bor <laughs> ekan bir <laughs> yuz yigirma sakkizta shunday oh, oh. shuni yigirma ikkitaga maqbullashtirish to'g'risida topshiriq berdilar yagona topshiriq mana shu bo'ladi deb belgilab berdilar u o'zidan o'zi emas bu yigirma ikkita vazifa kriминогенн og'ir vaziyatlardan olib chiqish ya'ni jinoyatchilikka qarshi kurash masalasi alohida e'tibor va yana ta'kidlab aytishim kerak aholini ishonchini qozonish alohida mavzu sifatida qoldirildi endi bir yuz yigirma sakkizta vazifa qanday vazifa bo'lgan degan savolga mana birgina misol e, profilaktika inspektoriga shu vaqtgacha birgalikda uyma uy yurib tomorqa yetishtiriladigan mahsulotlarni hajmini oila ehtiyojini va sotish uchun mo'ljallangan qismlarga ajratgan holda mahsulot yetkazib berish bo'yicha shartnomalarni imzolanishini uni prognozini qancha joyga ekish to'g'risida va agrotexnika tadbirlarini o'rgatish to'g'risidagi vazifalar ham qo'yilgan ekan mana shu vazifalarga o'xshagan vazifalar hammasi olindi faqat o'zini yo'nalishi bo'yicha e, vazifalar qoldirildi kasbiy bilim darajasini oshirish bo'yicha juda judayam katta vazifalar oldimizda turgan edi to'g'risini aytish kerak to'qqiz e, ming ikki yuz ellik to'qqizta mahallani har birida eng quyi tizimda ya'ni mahallada profilaktika inspektorlarimiz bor vazifa qilib faqatgina qanday qilib bo'lsa ham aholini ishonchini xalqimizni rozi qilish va davlat islohotlarini ijrosini ta'minlab berish huquqiy savodxonligini oshirish va albatta jinoyatchilikni oldini olish vazifalari qo'yilar ekan o'n to'rt yarim foiz xodimlarimiz oliy yuridik ma'lumotga ega edi ya'ni to'qson to'qqiz o'ndan bir foiz oliy ma'lumotli lekin shundan mana shu ma'lum bir foizi oliy yuridik ma'lumot bo'lganligi ozgina qiyinchiliklar keltirib chiqayotgan edi mana shu masala ham hal bo'ladigan bo'ldi muhtaram prezidentimiz o'z farmonlari bilan vazifa qo'ydilar uch yildan ortiq ish stajiga ega bo'lgan yuz nafar profilaktika inspektori toshkent davlat yuridik universiteti va boshqa oliy e, ta'limni yuridik e, ta'limot ma'lumot beradigan fakultetlariga sirtqi o'qish vazifasini qo'ydilar va to'lov kontraktini davlat byudjetidan to'lab beradigan qildilar lekin bitta shart bitirgandan keyin besh yil muddatda egallab turgan lavozimida ishlab berish kerak aks holda davlat qilgan hamma xarajatlarni shaxsiy mablag'lari hisobidan undirish belgilandi undan tashqari departament ya'ni jamoat xavfsizligi departamentimizni rahbariga yetmish besh nafar xodimni ichki ishlar vazirligini akademiyasiga sirtqi ta'lim shakliga alohida kvota ajratib berildi alohida ta'kidlash kerak bu kvota hozirgi -ki kirayotgan kvotaga -ki ta'sir qilmaydi ya'ni ustiga qo'shib berildi <laughs> profilaktika inspektorlari vazirlik akademiyasida sirtqi ta'limga qabu qabul qilinadigan xodimlar umumiy sonining kamida yigirma besh foizi miqdorda qabul kvotasi yana ma'qullandi yana alohida ta'kidlash kerak toshkent shahar toshkent viloyati mana rahbarlar o'tiribdi profilaktika inspektorlari ikkitadan qolgan mintaqalarga bittadan muhtaram vazir o'rinbosari departament rahbarini tavsiyanomasiga asosan vazirlik akademiyasiga imtihonlarsiz qabul qilinadi va bepul o'qitiladi bu profilaktika inspektorlarini xizmatga bo'lgan qiziqishini ortishiga va yuqori ko'rsatkichga erishishga imkon beradi shuningdek <coughs> mana shu farmon bilan rejalashtirildiki ikki ming yigirma to'rtinchi yil birinchi sentyabrda toshkent shahrida va ikki ming yigirma beshinchi yil birinchi sentyabrda qolgan barcha viloyatlarda profilaktika inspektorlarini katta inspektorlari biz yuz foiz oliy yuridik ma'lumot qilish rejalashtirilgan bu bo'yicha nimaga bunday oliy yuridik ma'lumot kerak degan savol tug'iladi har doim oliy yuridik ma'lumot kerakligi sherzod aka vazifa qilib qo'yilgan o'zini mahallasida sayyor yig'ilish o'tkazish ariza murojaatlarni qabul qilish tergovga qadar tekshirish ishlarini olib borish sudgacha bo'lgan bosqichda protseslarni o'tkazish va albatta sudga hujjatlarni yuborish masalalari qo'yilganligi uchun yuridik ma'lumot kerak bo'lyapti shuning uchun bu masalalar muhtaram prezidentimiz tomonidan mana shu hujjat bilan ko'rsatib berildi ikki ming yigirma to'rtinchi yilga kelib mana shu katta profilaktika inspektorlarimiz va viloyatlarda ikki ming yigirma beshga kelib to'liq oliy yuridik ma'lumotga o'tishi to'rtta yo besh nafar profilaktika inspektorlarni boshqarishi osonroq bo'ladi rahmat lekin bitta gap mana hozir vazifa vazifa dedingiz keling oddiy gaplashaylik mana sizni hozir ko'pchilik xonasida o'tirib biz e'lon berdik katta press klub bo'ladi deb oddiy o'sha bizni profilaktika nozirlarimiz shu yigitlar ko'rib o'tiribdi ayollar nechi foiz bormi ayollar ayollarimiz xotin qizlar bo'yicha inspektor ana o'tirishdi shularni kayfiyati bugun qanaqa motivatsiyasi qanaqa o'zi to'g'risini aytish kerak tayyorlanayotgan vaqtda qonun hujjat tayyorlanayotgan vaqtda loyiha vaqtida topshiriq bo'ldi o'sha oddiy mahalla raislari va profilaktika inspektorlarini chaqirtirib muhokama qilinglar degan topshiriq bo'ldi mana muhtaram vazir o'rinbosari bilan birgalikda loyihani o'qitganimizda agar shu hujjat qabul qilinsa mana shu hujjat qabul qilinsa ham bizga ham xalqimizga haqiqiy kerak bo'ladigan hujjat qabul qilingan bo'lardi manimcha shu yigitlar ham shu mahalla raislari ham shu gap bizda bo'lganda eshitib turgan bo'lsa kerak mana shu asnoda birorta hujjat o'zgartirilmasdan shu tarzda davlatimiz rahbariga kiritilgan endi bitta o'zimda savol paydo bo'ldida qitmir savol gvardiya <laughs> turibdi endi yani birinchi rahbarlardan so'ramaymiz mana ilgari o'zinglar shu ishni qilar edinglar bu ko'p suiste'moli olib kelardi ochig'ida bugun mana sizlar bilan shu ishda işte, yaxshi ishda işte, raqobatchi bu uh, milliy gvardiya yaxshi ma'noda chunki mana ko'ryapmiz ularda otlarda chiroyli yurishsa hozir siz aytdingizki biza ham otli nimalar qilyapmiz to'g'rimi bekmurod aka hozir otlar to'g'risida alohida gaplashamiz men ko'p chet elda yuraman shu yaqinda turkiyada bo'ldim shu otlarda eski binosini oldida shu gvardiyasi yoki ichki ishlar e'tibor qilmadim mayli xavfsizlik himoyalovchila o'tdi otlari chiroyli oyoqlariga teridan nimalar taqilgan oldilariga gardonlar qilgan otni yuzida maskasi borda chiroyli qilib qilingan keyin o'zbekistonda toshkentda ham ko'rib qolaman shu bizni ko'chalarimiz bulvarlarimizda yigitlar qizlar otda yursa shu haligi odamlarda ham yurtiga hurmat paydo bo'ladi tarixiga biz amir temur avlodlarimiz bobur mirzo avlodlarimiz qanday qonimizda buyuk sarkardalar bu qoni borda va shu odamni hurmat qiladi kechirasiz oxirgi malibuda yurishingiz mumkin oxirgi porshda yurish mumkin mana dubayda eng oxirgi moshina yuradi chunki jinoyatchiga yetib olishingiz kerak jinoyatchiga biz laseti a yeti olmaymiz olim aka jinoyatchiga kerak bo'lsa bizda ham bir o'nta bmv o'nta eng kuchli mersedes ferrarilar zo'rlarni olishimiz kerakda chunki ular bilishi kerak biz davlat ulardan kuchli davlat ulardan kuchli kerak yetib oladi quvliydi topadi to'rtta yetti nomering bo'lsa ham o'zi san bilan gaplashadi shuning uchun aytmoqchimanki bugun mana shu sizlarda sog'lom raqobat muhitida milliy gvardiya bekmurod aka siz javob bering va Ve sizlar qanday bir biringlar bilan shu raqobatni tushunib ishlayapsizlar bu ssenariydan tashqari savol endi to'g'ri savol sherzod aka raqobat deganda de. chunki ilgari monopoliya bo'lganda hozir mana yuqorida inomjon abdullayevich aytib o'tdi milliy gvardiya shaxsiy tarkibiga alohida xizmat vazifalari va xizmat joylari belgilab berildi ya'ni bu milliy gvardiya harbiy xizmatchilari va xodimlari bozorlarda xiyobonlarda hmm. va skverlarda xizmat olib borib bundan tashqari toshkent shahri nukus shahri va viloyatlar markazida ommaviy tadbirlarni tashkillashtirish uchun javob beradi raqobat endi di bo'lgani yaxshi bu sog'lom raqobat deb hisoblaymiz chunki biz baribir hamkorlikda bir birimizga amaliy yordam ko'rsatgan holatda xizmatimizni tashkillashtiramiz chunki maqsadimiz bir oldimizga qo'yilgan vazifa bir bu yurtimizda jamoat tartibini va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash shuning uchun bu borada raqobatdan qochmaymiz raqobatga tayyormiz yana bir masala to'xtalib o'tdingiz otlar masalasida hozirgi kunda bizda de... otlarni ko'rsatishsin iltimos aytinglar chunki bular lavhad yuborishgan shu evet. otlarni ko'rib qora bayroqlarimiz bor to'g'rimi shunday evet. bizlada yo'q bo'lib ketgandi shu iltimos ikkinchi kadrda ko'rsatinglar otlar bo'yicha ham ko'p ish qilinyaptimi sizlar tomondan man gvardiyaga xursandman juda yam masalan aynan mana ushbu farmonda ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tizimida de, milliy gvardiya ichki ishlar va boshqa xizmatlarga qorabayir e, zottor otlarini tam, <laughs> tam, ta'minlab beradigan naslchilik pitomniga tashkil qilinishi belgilab berilgan va undan tashqari bosqichma bosqich barcha viloyatlar patrul post xizmati otryadlarida otliq guruhlar tashkil etishi ham belgilab berilgan buni yaqin kunlarda jadal ya sur'atlarda amalga oshiramiz va aynan e, qotliq otryadlar borasida ham biz milliy gvardiya bilan hamkorlikda va siz aytganday sog'lom raqobatda ishlarni tashkillashtir raqobat bo'lgani yaxshi bo'ldi bo'lmasa qilmasdinglar e i <laughs> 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 de mani fikrim marhamat milliy gvardiya mana sizlar hamkorlik dedinglar ilgari man e'tibor berardim parklarda bozorlarda bular ham pandemiya paytiga to'g'ri keldida mani esimda nafosat endi press klub birinchi bo'lib vodiyga chiqqan adashmasam aprel moy oyi edi sovuq bo'lib turibdi biza qamchiq dovondan o'tyapmiz va bir narsa mani hayratga qoldirgan bu o'sha qanaqadir o'sha gollivud ishlagan filmlar boru ka katastrofalar to'g'risida bo'ladigan shu buyuk nimalar jimjitda mana hozir qamchiqda qarasangiz bir, bir soniya jimjitlik yo'q lekin biza to'xtab tasvirga olamiz bir intervyu olmoqchimiz kelayotgandan keyin shunda asaka zavodga moshina zavodi kelayotgan fransiyalik bir o'n besh minutdan keyin kelgan katta furada u ham to'xtagan biz ham gaplashganmiz shuning uchun man qamchiq dovonida jimjit shu kadr bor manda olib qo'yganman jimjitlik ko'rmaganman sokinlik ko'rmaganmiz va esimda shu kirib kelsak shaharlar yopilgan bozorlarda nima yomg'ir yog'ib turibdi kechasi bir sovuq yomg'ir yog'yapti shu o'n to'qqiz yigirma yosh gvardiyani bolalari ichki ishlarni bolalari btrlarni oldida turibdi boshidan peshonasidan yomg'ir tushib ko'zidan o'tib burnidan o'tib tushyaptida biz tasvirga olish uchun emas o'zimiz tushib ko'rdik mana shunday sovuq paytda bizada bosh martda sovuq yomg'ir yog'adi shu yigitlar jonini turib qildi man o'shanda ochig'i juda hurmat qildim bizada ham ilgari shu militsiyaga ichki ishlar boshqacha munosabat bo'lardi bizani yigitlar turib vatani yurtini tinchligi xavfsizligi uchun shu karantinda turib berishdi katta rahmat bu pandemiya paytida shifokorlar bilan baravar ishlashdi buni biz olqishlab qo'yishimiz kerak bir manimcha to'g'rimi hammamizga yaxshi odam inson arab tilidan aytiladi unutuvchi deydi tez unutib yuboramiz yaxshi narsani lekin hozir rahmat aytamiz shunda ham ko'rdim otlar juda mos keldida gvardiyani ham o'zini shu pandemiya paytida ko'rsatdi yaxshi ham tuzilgan ekan marhamat sizni fikringiz sizlar raqibmisizlar yo raqib emasmisizlar yo nimamisizlar raqobat deb to'g'ri aytdingiz raqobat bo'lgan joyda o'zgarish bo'ladi to'g'ri raqobat bo'lgan joyda islohotlar bo'ladi rivojlanish bo'ladi bizni prezidentimizni farmonida endi raqobat deyish sal noto'g'ri ham bo'lishi mumkin biz hozir siz bilan raqobat dedik raqobat ishlab chiqarishda bo'ladi e, kim o'zlariga bo'ladi prezidentimizni farmonida bizga aniq qilib huquqiy vakolatlarimizni belgilab berganlar hmm. huquqiy vakolat ichki ishlar vazirligini o'zlarini vakolati milliy gvardiyani jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha aholi gavjum bo'ladigan joyda o'zini vakolati bu tinchlik davrida xalqimizni tinch va osoyishta hayotini ta'minlash bo'yicha boshqa holatlarda o'zi belgilangan rejalarimiz bor tezkor rejalarimiz maxsus rejalarimiz bunda biz hamkorlikda vazifani bajaramiz hmm. tinchlik osoyishtalik xalqimizni tinchligi uchun uh, hududlarimiz bor belgilangan hududlarimizda belgilangan huquqiy vakolatlarimizni bajaramiz kelishilgan holda birgalikda maxsus rejalarimiz bo'yicha hamkorlikda ta'minlaymiz rahmat <hazı> sherzod aka otlar bo'yicha aytdingiz milliy gvardiya bo'linmalarida har bitta bo'linmasida yigirma bosh otlar shtat bo'yicha belgilangan jami qancha ot bor gvardiyada jami har bitta bo'linmalarimizda yigirmatadan bergan o'n to'qqizta bo'linmamiz bor uch yuz saksonta otimiz bor bu jamoat xavfsizligini ta'minlashga xizmatga chiqadigan xizmat otlari u kamemasmi hali bu kam kam qo'mondonimiz tomonidan rahbariyat tomonidan yana vazifalar qo'yilyapti o'zimizni mahalliy otlardan ya'ni qorabayir zotli otlardan ko'paytirib qorabayir zotli otlar boshqa otlarga qaraganda chidamli shahar sharoitida tog' sharoitida aholi yashash punktlarida chidamli sinovdan o'tgan otlar bekmurod aka sizda qancha bo'ladi otlar hmm. Bik, <coughs> bizda buni shtat uh, belgilab beramiz belg shtatlarini uh, endi milliy gvardiyada de, yigirmatadan bo'lsa bizda ham shu yigirmatadan tashkil etish chora tadbirlarini ko'ramiz undan tashqari yu yuqorida aytib o'tdim daslchilik korxonasi ham tashkil qilinadi unda ham kamida yuz bosh ot doimiy ravishda işte shu ichki ishlar milliy gvardiya va boshqa jamoat tartibini saqlashga uh, mas'ul bo'lgan tizimlarga yetishtirib berish rahmat bizda yana savollarimiz bor marhamat albatta ustoz endi probatsiya tizimidagi islohotlarga qaratamiz aynan farmonda mahamat dai nimaligini ham aytib ketaylik odamlarga tushuntirib bir qancha savollarimiz bor sizga ham birinchi savolimiz farmonda probatsiya inspektorlariga profilaktik hisobda turgan shaxslarni ijtimoiy moslashtirishda profilaktika inspektorlari ko'maklashish bo'yicha qo'shimcha vazifalar yuklatilib ularning faoliyati profilaktika inspektorlar bilan kunlik uzluksiz hamkorlikda tashkil etishi belgilangan umuman o'zi probatsiya nima degani bu jarayonda yoki bu ro'yxatda turuvchi shaxslar kimlar va bu jarayon kelgusida qanday amalga oshiriladi shu haqida qisqacha va yana bir nechta savollarimiz bor sizga roba degani bu lotincha so'zdan olingan bo'lib sinov degan ma'noda anglatadi o'zbekiston respublikasini jinoyat qonunchiligida prob nazorat turgan shaxslar <laughs> bu <laughs> ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni o'tayotgan shaxslar ya'ni bu axloq tuzatis ishlari majburiy jamoat ishlari ozodlikni cheklash muayyan huqdan mahrum etilganlar shartiy hukm qilinganlar e, mana shu toifadagi shaxslar endi prezidentimizni e, ikki ming o'n sakkizinchi yildagi qirq nol olti sonli qaroriga asosan shu probatsiya xizmati tashkil etilgan va bu probatsiya xizmatiga yettita e, shaxslar e, nazorati yuklatilgan bu hozirgi o'sha beshta işte, jazo turib o'tayotgan shaxslardan tashqari yana jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ravishda işte, ozod etilgan shaxslar ham probatsiya xizmati nazoratini olib boradi va jazoni ijro etish muassasasidan ozod etilgan voyaga yetmaganlarni ham probatsiya xizmati naoldi endi prezidentimizni o'zbekistonda jamoat xavfsizligini ta'minlashni yangi tizimini joriy etish bo'yicha farmoni bilan profilaktika inspektor bilan uzluksiz hamkor ish tashkil etish vazifasi yuklatildi bu nimalarda ko'rinadi albatta probatsiya inspektori probatsiya nazoratga olingan shaxslarga qo'yilgan cheklovlarni nazorat qilishda ya'ni masalan muayyan joylarga <coughs> bormaslik kafe restoran bararda yoki bo'lmasa o'sha belgilangan vaqtlarda uydan chiqmaslik ommaviy tadbirlarda qatnashmaslik yoki bo'lmasam ma'lum o'sha muayyan huqdan mahrum etilgan bo'lsa tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmaslik yoki rahbarlik lavozimlada ishlamaslik yoki internet aloqa tarmog'idan foydalanmaslik mana shunaqa yoki spirtli ichimlik ichmaslik mana shunaqangi cheklovlar qo'yiladi ana shu cheklovlarni nazorat qilishda profilaktika inspektorlari probatsiya inspektorlari bilan hamkorlik qiladi albatta bu vazifalarni probatsiya inspektorlari shaxsan o'zlari amalga oshirib kelardi mana shu jamoat xavfsizligi departamenti tarkibiga probatsiya xizmati kiritilganligi munosabati bilan endi bu vazifalarni probatsiya inspektorlari profilaktika inspektor bilan hamkorlikda amalga oshiradi nima uchun o'rta hisobda biz hozir hisob kitob qilganimizda bitta probatsiya inspektoriga o'rta hisobda saksontadan bir yuz o'ttiztaga qadar probatsiya nazoratidagi shaxslar to'g'ri kelyapti albatta qirq nol olti sonli qaror bo'yicha shaharlarda har bitta probatsi inspektori yuz nafar tumanlarda yetmish besh nafar me'yor qilib belgilangan lekin misol uchun samarqand viloyatida qashqadaryo viloyatida yoki surxondaryo viloyatida uzoq tuman shaharlarda hisob kitob qiladigan bo'lsak bitta probatsi inspektori o'rta hisobda bir kunda oltita yettita o'nga qadar nazoratda turgan shaxsni nazorat qiladigan bo'lsa bir kunda kamida uch yuz kilometrga qadar masofani bosib o'tish kerak a bizda o'zbekiston respublikasida har bitta mahallada ikkitadan uchtadan ayrim mahallada profilaktika inspektorlar bor ular o'sha mahallada istiqomat qiladigan probanazora turgan shaxslarni bilishadi ha ularni nazorat qilish esa ularga qo'l keladi endi agar ular o'rnatilgan cheklovlarni buzgan taqdirda bildirgi bilan o'sha şey, tuman shahar ichki ishlar organ rahbarlariga xabarnoma qiladi va probatsiya inspektorlari qonunlarda belgilangan tartibda yani, chora ko'radi yana keyingi savolimiz rahmat sizga farmonda probatsiya tizimini yana tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha bir qator takliflar ham ma'qullangan xususan probatsiya nazoratidagi shaxslarga o'rnatiladigan cheklovlar doirasini cheklovlarga rioya etishni ta'minlash va nazorat qilishning yangi mexanizmlari aniq belgilab berilgan aytingchi kelgusida mazkur tizim qanday ishlaydi ya'ni aniq belgilangan tizim va ularni nazorat qilish mana shu nazorat qilishda birinchi navbatda probatsiya probayshax o'rnatilgan cheklov doirasini cheklovlarga rioya etishini ta'minlash va nazorat aniqlab belgilab berish ko'rsatib o'tildi birinchi navbatda probat shaxslarga nisbatan yuritiadigan hujjatlarni to'liq elektron shaklga o'tkazishni biz rejalashtiryapmiz hozirgi vaqtda probatsiyi markazlashgan elektron tizimi ishlab kelyapti test variantdi hozir mana shu probatsi markazlashi elektron tizimini o'zbekiston respublikasini axborot tem kommunikatsiyani rivojlantirish vazirligi bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi sog'liqni saqlash vazirligi yoshlar agentligi hamda boshqa vazirliklar bilan integratsiya qilish masalasi ko'rilyapti endi oliy sud va boshqa idoralar bilan integratsiya qilingan biz nima qilmoqchimiz mana shu elektron tizim to'liq ishga tushgandan keyin bir daqiqani ichida mana shu migratsiya va fuqaro rasmiylashtirish bosh boshqarmasi orqali bir daqiqani ichida mana shu ustidan hukm o'qilgan shaxsni identifikatsiya qilingandan so'ng ikki yuz beshta shahar tumanidan kelgan hukm shaxs identifikatsiya qilingandan keyin uni ijroga qaratish masalasi yengillashadi probatsiya tizimida hukmlarni ijroga qaratish masalasi ancha yengillashadi bu bilan qog'ozbozlikka barham beriladi bu nimani beradi natijada qog'ozbozlikka uh, barham berilgandan keyin probatsiya inspektori mahalliy davlat hokimiyat organlari umuman jamoatchilik vakillari bilan ko'proq vaqtini mahallalarda o'tkazadi o'sha probatsiya probatsinaoratda shaxsini yashash manziliga boradi uni ijtimoiy ahvoli uy sharoiti uni muammolarini o'rganadi uni bandligini ta'minlaydi uning ijtimoiy psixologik portretini tuzish bilan shug'ullanadi bu orqali qayta jinoyat oldini olish choralarini ko'radi rahmat sizga rahmat mana hozir bizga tomoshabinlar ham yozyapti man telefonimni ko'rib turibman samadov yozyapti bizga juda ko'pchilik yoqyapti qiziqarli mavzu mana hozir biz e'lon bergandik ko'pchilik nima uchun jinoyat qiladi chunki qiziqmaydi terminlar bilan yangiliklarga qiziqmaydi lekin mish mishlarga birdaniga qiziqadi deyaptida hozir man nafosat savol berguncha aylanib keldim media vakillari o'tirisibdi press slujbalar o'tirishibdi ilgari bizada press slujbalar <laughs> ham ishlamagan faqat idoradan chiqadigan axborotni yopib o'tirardi man o'zim <laughs> ham ishlaganman press slujbada bugun dunyo o'zgardi bugun biz har bitta press slujba tasavvur qiling o'zbekistonda axborot xizmati beshta o'nta beshta o'nta xabar o'zbekiston to'g'risida yangilik to'g'risida bersa dunyoda o'zbekiston to'g'risidagi media makonda tasavvur o'zgaradi ochiqlik paydo bo'ladi haligi data ma'lumotlari ko'payadi va bugun matbuot xizmatlari ham ishlashi kerak mana bular aytishyaptiki şey xorijda huquqiy savodxon bo'lishga odamni o'zi intiladi chunki bilimsizlik aeroportdan boshlanadi agar xorijni qoidalarini bilmasangiz sizga tushuntirib o'tirmaydi yo jarima qiladi yo deport deydida de. man o'zim aytaman mana ko'p sayohat qilaman aeroportda borganda man xafa bo'lamanki bizni fuqarolarga kelganda aeroportda o'zbekistondan desa alohida bagajni tekshiradi qo'ldagisini chunki ichida sigaret olib boradi bekmurod aka inomjon aka mumkin emas bo'lsa amerikaga masalan olib kirish mumkin emas hech narsa kolbasa olib boradi qazi olib boradi boshqa narsa olib boradi buyuk britaniyada shunday karantin bor ayniqsa hozir har bir davlatni karantini bor lekin man o'ylayman shu matbuot xizmatlari mana teleradiokompaniya bilan hamkorlik qilib yoki chet elga chiqqanda bizni fuqarolarimiz juda o'zini erkin tutib baqirib chaqiradi jamoat transportida telefonda baqirib gaplashadi rossiyada yurganlar gapirib beradi bu o'sha yerda o'tirgan odamlarga manimcha shu migratsiya jarayonlarida ham o'tishda qanaqadir bir kursda tashkil qilish kerakmi borgan mamlakatni odobini hurmat qilish o'zimizni hurmat qiladi lekin o'zimizda mahalla bor ota onasi bor bu yerda iymanib turadi lekin chetga chiqib ketgandan keyin jilov yechilib ketyaptida bu og'riq masala o'zim borib ko'raman kecha shu turkiya aeroportiga qaytyapmiz biz uchun joy ajratilgan qo'lida mumkin olti kilogramm yetti kilogramm yigirma kilogramm olib oladi keyin haligiga iltimosli turklar olib uni tashlab yuboradi o'nta qur'on olibdi masal. bittasi masalan qur'on bepul olgan bu yerga olib keldi hammaga aytyapi bitta siz olib keting bittasi olib kel qur'oni karimku bu muqaddas dinimizni eng oliy kitobiyu buni qanaqa qilib o'zbekiston nima qilasan sotaman deydi a endi uyat bo'lishi kerak ozgina mana hadeb jig'ildonni qora qozon o'sha qora qozonni o'ynab biza iymonimiz diyonatimiz e'tiqodimiz insofimiz shu millatimizni odobini unutib unutiku m o'tgan hafta shu e, res klub bo'ldi millatlararo dinlararo konfessiyalarni nima e, tadbirlariga bag'ishlangan shunda shular esladi ruslar ukrainlar boshqalar какой народ deydi пютили столько людей deydi uch yuz ming odam nima qildi bizda shunday buyuk bobolarimiz bo'lgan man bugun ma eslatdim lekin bugungi avlod shuni unutganga o'xshaydida shuning uchun balki vazirlik tomonidan profilaktikani ko'paytirish ommaviy axborot vositalari bilan ishlash boshqa davlatga chiqish odobi qanaqa samolyotni o'zini tutish qanaqa ba'zilar boradi man bilmadim deb turadida de. esa o'zbekistondan desa yana yurtiga qaytib deport qilib yuboradi man o'ylayman bu ham bir masalalar bu mana hozir o'zi vazifalar qo'yilyapti manimcha bu konsepsiyani muhtaram rahbarimiz bizga bergan shu konsepsiyalarni biz juda keng tasavvur qilishimiz kerak bu nafaqat o'zbekiston hududida balki biz chetga hozir temir devor yo'q hamma yoq ochiq erta pandemiya tugasa hamma sayohat davom etadi va biz shu borgan joylarimizda turist bo'lib boramizmi ishga boramizmi sotuvga boramizmi oldi sot diganmi nimaga desangiz biz shu o'zbekiston bayrog'ini bizni fuqarolarimiz balond ko'tarishi kerak va bunda mana siz ikki tashkilotni hissasi juda katta bo'lishi kerak olimjon choriqulovich sizga savolim bor bugun mana ko'ryapmiz juda ko'p o'zgarishlar bo'lyapti farmonda ilg'or xorijiy tajribaga tayangan holda yo'l harakatini tashkil etishda vakolatli davlat organlari va jamoat tuzilmalarining faoliyatini va o'zaro hamkorligini ravon yo'l tamoyili asosida tashkil etish va muvofiqlashtirish belgilangan to'g'rimi mana bu mexanizm qandayishd ishlaydi yana bitta savollarimiz bor chunki chunki mana ko'ryapmiz toshkent shahrini <laughs> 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 o'zida hozir ishga kelish uchun oldinga nisbatan yarim soatgacha vaqt erta chiqishingiz kerak edi tirbandlik moshinalar ko'p bu o'sha ravon yo'l deganda bu bizni hayotimiz yo'li u qanday bu, qilinadi bugun ko'ryapmiz shaharsozlikda o'zgarish bo'lyapti o'sha chorrahalar razyazkalar deydi to'g'rimi piyodalarni o'tish yo'li moshinalarni tezroq o'tkazish yo'li qo'shimcha ko'priklar estakadalar har kuni ko'ramiz televizorda bu bo'yicha mana yangi yangi yan, obyektlar mana o'zbekiston rahbari ham ko'p taqdimot qiladilar o'shanda shu masalalarga e'tibor beriladi mana toshkent atrofida yangi o'sha yaxshi metro paydo bo'ldi qancha odamga yengillik keltirdi toshkentda yangi oshu путпр bo'lishi bo'yicha qancha ishlar qilinyapti shuning uchun sizlar ravon yo'l degan nimani tushunasizlar va toshkentda shaharlarimizda moshinalar ko'payyapti yo'llardagi o'sha bandlikni tirbandlikni oldini olish uchun nimalar qilinadi marhamat olimhon rahmat sherzod aka hurmatli xalqaro press klub qatnashchilari tomoshabinlar o'rtoqlar haqiqatan ham bugungi shu press klubimizda muhtaram prezidentimiz tomonidan 29 noyabr kuni imzolangan farmon tarixiy deb tan olindi Haqiqatan ham bu farmon tarixiy sherod aka chunki bu farmon asosida tasdiqlangan strategiyada konsepsiyada biz necha yillar davomida orzu qilib kutgan bizlarga imkoniyatlar hamda instrumentlar yaratib berildi chunki to'g'ri ta'kidlab o'tyapsiz transport vositalarini soni oshishi hozirgi respublikamizda olib boradigan islohotlar natijasida barcha sohalarda o'z ijobiy natijasini berib tadbirkorlik rivojlanyapti xususiy sektor rivojlanyapti buni rivojlanish natijasida transport vositalarini soni ham ortib boryapti transport vositalarini soni <coughs> ortib borgandan keyin ularga e, xavfsiz yo'l ta'minlash kerak yo'l infratuzilmasi hamda logistik tartib o'rnatilishi kerak qahachaga k bir yilda o'zbekistonda mashina o'rtacha e, bu statistik ma'lumotlar jadal e, rivojlanayotganligimiz tadbirkorlar e, yaxshi daromad tadbirkor aoddiy daromad odamla fuqarolarimiz boydi faqat tadbirkor emas domlalar domla ilgari oylik qancha bo'lardi hozir katta o'sha professor bir yarim ming dollargacha oladi mana yaqinda o'qituvchilar oylik oshidi faqat tadbirkor emas bugun mashinaga navbatda turganlar tadbirkorlar emas ko'pi ko'pi oddiy odamlar oddiy fuqarolarimiz olyapti tadbirkorlar o'z yo'liga yigirma yillik statistikani aytadigan bo'lsak ikki ming birinchi yil o'zbekiston respublikasida bir million ikki yuzta transport vositasi bo'lgan hozirgi <imitation> kunda bugungi birinchi dekabr kuni holatiga uch million oho yetti yuz yetmish besh mingta transport vositasi respublikada mavjud o'rtacha respublikada uch yuz mingta mashina yilida qo'shilyapti uch yuz minta uch yuz mingta yana moshina navbatda turamiz moshina yetish uch yuz mingta moshinai bu yaxshi hayot manimcha sherhod aka ravon yo'l tamoyili asosida konsepsiya bu juda bir uh, katta bir tushunchaga ega chunki ravon yo'l deganimizda harakat xavfsizligi deganimizda to'rtta ustun to'rtta ustuvor yo'nalishni tushunishimiz kerak birinchi navbatda bu ta'lim tizimi ta'lim tizimi deganimizda bu maktabgacha ta'lim bo'lgan muassasalardan boshlab oliy o'quv yurtlari bu haydovchilarni tayyorlash tashkilotlari imtihon jarayoni bu madaniyat o'zaro hurmat degan tushunchaga ega bu ta'lim tizimi ikkinchi asosiy yo'nalish bu yo'l infratuzilmamizni shu transport vositalarini harakatlanishiga to'g'ri kelish kelmaslik masalasi uchinchi asosiy bu yo'nalish bu nazorat organlari ya'ni yo'l harakatiga mas'ul bo'lgan nazorat olib boruvchi idoralarni organlarni o'zini takomillashtirish hamda ularni vazifalarini aniq belgilab berish to'rtinchi asosiy yo'nalish bu harakat xavfsizligini ta'minlash deganda bu o'z vaqtida va sifatli tibbiy yordam ko'rsatish yo'l harakati E, yo'l transport hodisalari natijasida jarohat e, yoki boshqa bir e, natijalarga asosida olgan jarohatlarni o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatish e, mazkur farmon asosida e, yo'l harakati xavfsizligi tizimiga yigirma uchta muhim vazifa belgilab berildi bu vazifalar <coughs> albatta e, hozirgi kunda yo'l harakatini tashkil etish to'g'risida qonunda o'z ifodasini topadi chunki shu paytgacha yo'l harakati to'g'risida qonun bo'lgan lekin yo'l harakatini tashkil etish ya'ni yo'l infratuzilmasiga mas'ul vazirlik va idoralar ularni mas'ulligi ularni har bir korxona tashkilot har bir vazirlikni yo'l infratuzilmasiga vazifalar aniq belgilanmagan edi shu loyiha ustidan o'zi jadal ishlayapmiz hamda yaqin kunlarda tegishli tartibda bu qonunimizni tasdiqlanishiga idora vazirliklarga hamda e, oliy majlisga taqdim qilamiz bundan tashqari qamchiq e, to'g'risida to'xtalib o'tdingiz e, muhtaram prezidentimiz farmonlari bilan aynan qamchiq dovoniga xizmat olib boruvchi alohida tuzilma ya'ni otryad tuzilishi to'g'risida ruxsat beribdilar bu haqiqatdan ham juda muhim edi chunki e, hozirgi bizni logistik rivojlanishimiz transport vositalari oqimini soni oshayotganligi munosabati bilan aynan qamchiq dovoni to'qson kilometrni tashkil qiladi to'qson kilometrga xizmat olib boruvchi alohida пodrazdelение tashkil qilindi hamda uni ekipirovkasi ularni ishni tashkil qilishi huquq majburiyatlarini alohida normativ hujjat asosida normativ hujjat shaklida taqdim qilamiz yana bitta asosiy bir tamoyillar asosida yo'l piyodalar uchun degan tamoyil asosida e, ish olib borilishimiz kerak chunki shu vazifalardan bittasi belgilab o'tildi bu piyodalar uchun xavfsiz hamda qulay sharoitlarni yaratish piyodalarni oldida boshqa harakat qatnashchilarini ustunligini belgilab beriladi bir, chunki mana rivojlangan davlatlarni xalqaro tajribani chuqur o'rganyapmiz shu xalqaro tajribasidan kelib chiqqan holda piyodalarimizga xavfsiz harakatni ta'minlab berishimiz kerak ularga barcha sharoitlarni ta'minlab berishimiz ya kerak yaqinda man o'zim toshkent viloyatida bo'ldim nurafshonda shu katta yo'l bor asosiy yo'l shu yerda hozir qurilish ketyapti ko'p o'zgarish bo'lyapti lekin e'tibor berdim kelguncha yoshi katta odamlar o'rgangan yo'lni to'sib qo'yibdida yoshi yetmish sakson yosh odam hali beton bordyur ustidan xatlab o'tyapti qiynalib man keyin aytdim to'xtab mutasaddilar naraoai turgundi nima shunaqa e bu vaqtincha buni bir ikki oyda o'zgartiramiz deydida lekin bir ikki oyda shuncha qancha o'lim bo'lishi mumkin bilasizmi man o'shaning uchun tarafdoriman mana toshkentda ko'ryapmiz shu ba'zi joylar asfalt qilib ko'tarildi chunki tez o'tsa moshinani osti te to'g'rimi qilish kerak shu narsani ikkinchisi ko'ryapmiz sap sariq rang qilib bo'yayapti u ham zo'r ранже sap sariq rang qilyapti keyin o'sha o'tganda haligi yonib o'chadigan narsalar bor man o'ylayman shunga bizar mablag' ayashimiz kerakema chunki afsuski o'zbekiston yo'l harakatlarid xavfsizlanish har, jarayonida odamlar o'limi bo'yicha ko'rsatkichi baland bizada bir yilda qancha odam bo'ladi o'rtacha shu yo'llarda Şeh, bu yoqimsiz statistika lekin aytishimiz kerak bu raqamni aytish juda og'ir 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 chunki har bir o'lim uchun har bir yo'l evet. transport hodisasi uchun biz javobgarlikni hamda mas'uliyatni to'liq tan olib bu narsaga mas'ulligimizni sezib har bitta yo'l transport hodisasini chuqur ilmiy asoslangan holda tahlil qilyapmiz hamda har bir yo'l transport hodisasidan kelib chiqqan holda mutasaddi korxona vazirliklar bilan ham kelajakda nima qilamiz qanaqa yo'l tutamiz qanaqa fuqarolarimizga xavfsiz yo'l ta'minlab beramiz degan juda katta tashvishda biza hraaka bu narsaga haqiqatdan ham mana prezidentimiz farmoni bizaga bir siyosiy iroda berdi siyosiy irodae kuch berdida kuch berdi sizlarda bilasizmi uzun bo'lishi kerak avtoyo'l bilan avtomagistral bilan hokimliklar bilan u qanaqa darajada bo'lishidan qat'iy nazarda buni biza tez qilmasak hozir urush emasku man qancha statistika odam bo'ladi m hozirg kunda o'n oy natijalari bo'yicha ikki yaqin fuqaromiz vafot etdi ikki ming fuqaro tasavvur qiling ikki ming yaqim fuqaromiz tinchlik zamonida ikki ming odam orasida bolamiz bor yoshi ulug'larimiz bor onalarimiz bor shuning uchun man o'ylayman buni arzimagan ikkita uchta odam bo'lsa mayli endi bo'lib turadi hayotda lekin oldingiga nisbatan kamayapti baribir biz shu yo'llarda yechilmalarda shu sariq rangni bo'yash ogohlantirish kechqurun chiroq yonib o'thishi viloyatlarimizda ilgari yo'lda chiroq yonmasdi mana oxirgi besh yilda xudoga shukur deymiz asfalti ham zo'r keyin bilasizmi bugun asfalt ko'p bo'lyaptida olim aka ilgari shuncha asfalt bo'lmagan va yoshlarimiz bilib bilmasdan mashinasini mingga qo'yib yuradi shuning uchun baribir yo'llarda o'sha hozir man savolim bo'ladi sizga bugun smart boshqaruv va raqamlashtirish davri bo'lmoqda yo'l harakati xavfsizligi tizimi bu yangiliklarni foydalanib kelishini bilamiz dunyo bo'yicha mana dubayda boshqa davlatlarda ko'rmaysiz yo'lda turgan nima nozirni <laughs> bugun mana shu nowhou zamonaviy now hovlarni sizga aynan tizimingizga joriy etishga sizda siyosiy iroda yetarli prezidentimiz kuch berdilar endi mablag' masalasi va uni o'zinglarni xohishinglar chunki bilaman inspektorlar mana hozir yozyapti man ochig'i siz bilan intervyuimizna qo'ygandi sizni shaxsan yozyapti va ichki ishlarda ko'p o'zgarish bo'lyapti olmakay yaxshi ishlar qilib boryapti mana oddiy bir odam yozibdi hozir familiyasi esimda y shunga aytmoqchimanki lekin buni biz har kuni bu maqtovlarga qaramasdan to'xtamay ishlashimiz kerakda shu ikki mingta odamni biz ramziy ma'noda ikkita odamga olib kelishimiz kerak shunga smart yangi texnologiyalar keyin yo'llarda biz hozir oldi berdi al pora berish holatlari deyarli yo'q bo'ldi ilgari ikki tomon aybdoro'z cho'ntagidan oladida bir yarim millionlik нарушения qildi to'g'rimi besh yuz ming yoki ikki yuz ming cho'ntagiga tiqib bersa u ham o'zi aybdor lekin bu ham e, aybdor bu narsa yo'q bo'lyapti hozir bular kamerada yuribdi bodi kamerada undan tashqari mana shu smart texnologiyalarni qo'llash siz qachon o'ylaysizki tezlashib ketadi yanada olim aka sherod aka haqiqatdan ham bu dolzarb masala aynan yo'l harakati xavfsizligini raqamlashtirish bu birinchi navbatda inson omilini cheklanishiga olib kelinadi to'g'ri inson omilini cheklasak birinchi navbatda korrupsion elementlar kamayadi korrupsion elementlarga barham beramiz bundan tashqari chunki yo'l harakati xavfsizligi tizimida fuqarolarimizga xizmat qilish sohalari ham mavjud bu transport vositalarini ro'yxatga olish qayta ro'yxatlash bilasiz davlat raqam belgilarini berish hamda bir qator vazifalar berilgan agarda o'z vaqtida raqamlashtirib shu tizimlarni to'g'ri yo'lga qo'ysak fuqarolarimizga noqulayliklar hamda xalqimizni roziligini olishga erishamiz sherhoz aka bu yo'nalishda hozir yo'l harakati xavfsizliki tizimida yagona informatsion axborot tizimi yaratilyapti yagona platformada yo'l harakati xavfsizligida bor mavjud hozir buni o'n to'qqizta moduldan iborat o'n to'qqizta yo'nalishdan iborat işte yagona platformada bu dasturiy ta'minot yaratilyapti dasturiy ta'minotni shu ikki ming yigirma ikkinchi yilni oxirigacha tugatishni işte rejalashtirganmiz bu raqamlashtirish avvalambor inson omilini cheklash ikkinchi navbatda yo'llarimizni xavfsizlikni ta'minlash hamda har birimizni bu mas'uliyatini oshiradi mana bilasiz mana ikki ming yigirma birinchi yil bodi kameralar joriy etildi planshet moslamalari joriy etildi yo'llarimizda qoidabuzarliklarni aniqlovchi foto video kuzatuv moslamalari ya'ni radarlar o'rnatilyapti mobil radar moslamalari harakatlanyapti yo'llarimizda bu barchasi birinchi navbatda harakat xavfsizligini ta'minlash uchun bu yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olishga yo'naltiriladi olim aka kecha kuni bir yoshi katta odam bilan ko'rishib qoldik ancha endi bilasiz press klub borgan joyda samimiy gaplashamiz yoshlari katta yetmish yoshda endi endio'zlari avtomobilist bo'lgan shu odam norizo bo'lib bo' gapirdida bilasizmi nimadan gapirdi hozir dedi moshinani dedi bilgan ham bilmagan ham haydamayapti de biza ilgari turganimizda chorrahada kechki payt qarshimizda moshina oldi kelib to'xtaganda qizilga haligi chiroyni o'chirib turardik deydi yaqin chiroy uzoqni emas ближний deydi дальний emas keyin qo'zg'alganda bir chiroyli qo'zg'alish bir biriga yo'l berish to'g'rimi bir birini o'tkazib yuborish lekin bugun deydi shu narsa endi qo'pol bo'lganda yani, shu odam iborasini aytsan xafa bo'lmaysizlar ilgari eshak minolmagan odam bugun mashina minyapti deydi chunki mana shunaqa bir boy zamon bo'ldi erkinlik bo'ldi ilgari odamlar eshak olmagan deydi bugun mashina minyapti deydi eshak mingan boshqa moshina mingan boshqa bu moshina minishni bilgan odam bugun haydovchilik guvohnomalari bu bo'yicha ham ilgari davlat o'rgatardi faqat bugun ko'p hali har xil sharashkana kontoralar bor pulni to'laysiz puli qirang bir yarim million bir million to'rt yuz bir million saksonga hamma boradida lekin bir million saksonlik o'quv kursi nima beryapti bugun shuning uchun bitta savol bo'lyapti mana biz oddiy tomoshabinlarimizdan pravani o'qimay olishyapti mana bizaga mana yana yana bir gap bo'lyaptiki gai haydovchilik guvohnomalarini olishda imtihonlarda inson omilini yo'q qilishni kamaytirish rejasida bormi vaqti kelmadimiki innovatsion metodlarni joriy etish bu ham yaxshi narsada shunda bilasizmi mana shu pravani qancha o'qimagan bo'lsa kesib kesiboadi o'sha ikki uch marta tog'asi telefon qilmaydi amakisi qilmaydi yoki o'sha pulini borachasini bermaydi chunki haqiqatdan yo'lga chiqasiz ko'p mana ko'p man o'zim ham universitet rektoriman yosh yigitlarimiz talabalarimiz moshina sotib oladi ota onasiga ham hayron qolaman bolangni ko'chaga chiqaryapsan ko'pi qizlar haydayapti kecha bir qiz shunday olib o'zimni oldida uchinchi poalasadan birinchi palasaga qayildi oldida bitta katta hoa mashina to'la sheben og'ir tosh bir yigirma o'ttiz tonna yuki bor bozorg'a to'xtadi bozorg'a to'xtadi u o'tishim kerak deb o'tib ketdi поворотn yoqib <laughs> ayol <laughs> kishi rulda matiz mashinasida o'zi pachag'i chiqib ketadi ketida bu bo'ladi shuning uchun nima deb o'ylaysiz bugun mana bu og'riqli savollarda bugun xalqga ham shuni matbuot xizmatingiz ko'rsatish kerak gapirish kerak doimiy ko'rsatuvlar <laughs> bo'lishi kerak biz bugun pravani o'qib olishimiz kerak o'qish jarayoni shaffof bo'lishi kerak avtomatlashtirilgan bo'lishi kerak olim aka marhamat sherzod aka albatta bu savol juda o'rinli buni imtihon tizimini o'qitish tizimini qanchalik hozir fojiali ahvolga kelib qolganligini to'liq tan olib buni mas'uliyati ham bizada chunki har bir uh, nomzod o'quv tashkilotiga hujjatlarni topshirganda har bir nomzod bilishi kerak o'quv tashkilotida yo'l harakati xavfsizligi uh, qoidalarini to'liq o'rgangandan keyin imtihonlar um, shaffof bo'lishini hozirgi kunda bitta uh, statistikani keltiraman bir ming ikki yuztaga yaqin o'quv tashkilotlari mavjud o'shandan olti yuz oltmishtasi bu xususiy o'qish tashkilotlari undan bu xususiylardan tashqari bizada vatanparvar avto havaskorlar transkasb degan eski bir bazalarga ega eski auditoriyaga bu o'qituvchi potensialiga ega bo'lgan o'quv tashkilotlari bor lekin ularda pul mablag'i dedingiz bir million sakkiz yuzdan kami yo'q lekin ayrim bir hududlar bor yetti yuz mingga ham o'qityapti bu noto'g'rida yetti yuz ming o'qityapti degani yetti yuz minga nimani o'rgatadi kechirasiz yetti yuz mingga nimani o'rgatadi hali o'rtada benzin puli bor benzin shuni ichidami benzin puli bor undan tashqari bu o'qituvchilarni oylik maoshlari bor boshqa boshqa o'zini yarasha albatta shu tushunarliki darsi bo'lmaydi uni to'g'rimi shunday qisqartiradi binoni ijarasi bor issiq mana sovuq bo'ladi erta qishda yoqish kerak chiroyni yoqish kerak u pulga nereal narsa bu shu maqsadda mana shu noxush holatlarni buni bir balki yopish kerakdur shu tashkilot qanday ta, ta, bulari tekshiradi muhtaram prezidentimiz bizlarga e, sharoit yaratib berdilar qirq e, to'qqiz o'n uch sonli qonunga asosan ikki yuz yetmish birinchi hamda ikki yuz yetmish ikkinchi sonli vazirlar mahkamasi qarorlari qabul qilindi bu vazirlar mahkamasi qarorlari asosida har bir o'quv jarayoni to'liq raqamlashtiriladi to'liq inson omilini voz kechamiz bu nomzod o'quv tashkilotiga kelgan dargohga birinchi kun kirgandan boshlab to'liq uni davomati uni o'zlashtirilishi e, oraliq imtihonlarni topshirilishi hamda yo'l harakati xavfsizligi tizimigacha yetib borish jarayonigacha to'liq raqamlashtirib inson omilini cheklaganimizda o'shandagina bu narsaga barham beramiz mana bugungi tunu kun <coughs> prezidentimiz tomonidan tasdiqlangan farmon farmonda ham bitta vazifalardan biri bu o'quv jarayonini sifatini oshirish belgilab berilgan to'liq tahlil qiliolib boryapmiz mana shunaqa o'quv tashkilotlar sifatsiz ta'lim beradigan yo'llarga bilimsiz o'quvchilarni chiqaradigan bu birinchi navbatda biz ham aybdormiz chunki imtihonlarni biz qabul qilyapmiz bizani bizai tizimimizda ham hozir kamchiliklar bor <laughs> o'zimizi tizimimizda ham bu yo'nalishda <laughs> juda qattiq ishl olib boryapmiz <laughs> bir <laughs> kunlarda oldin aytishimiz mumkin edi instrument yo'q normativ huquqiy hujjatlar yo'q bu narsani qilishga to'liq sharoit yaratilib berildi faqatgina buni amalga oshirib sadoqat bilan ijrosini qilishimiz kerak mana yana bitta savol keldi qarang gap gapi ochyapti toshkent viloyati qibray tumanidan tumanimizga har kuni marshrutkalar qatnaydi ammo doimiy ravishda o'rindiqlar qolmasligiga ham qaramasdan ortiqcha yo'lovchilarni tashish doimo kuzatamiz axir bu qonunga zid albatta zid bu vaziyatga qanday chora ko'rish mumkin bu bo'yicha ko'p marotaba ichki ishlarga murojaat qilganman ammo natija yo'q sababi fuqarolarning xavfsizligi kim javobgar bai bo'ladi sherod aka bu masalada <coughs> transport vazirligini <coughs> mutasaddi xodimlari qo'shma reydlar o'tkaziladi ayna manimcha ertalabla turish kerak yohash sizni xodimlaringiz tursa ertalab şey. pik payti yetti sakkizda qibraydan o'sha marshrutkani nomini yozmabdilar yozinglar bizlarga buni to'xtamaslik kerak bu kechirasizlar hurmatli fuqarolar bu chiroyli davlatni sizlar orzu qilgan davlatni faqat pagon taqqanlar faqat davlat idoralari qurilmaydi sizlar ham quringlar mana gap hozir gapim bo'ladi mana hozir gap qarang ilgari bizlar kambag'al yashardik pulimiz bo'lmasdi moshinani faqat kattakonlar minardi boylar minardi davlat idorasida ishlaganlar minardida bugun hamma min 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 minyapti xalq minyapti bozordagi odam minyapti pista sotadigan odam ham minyaptida moshinani bunaqa bo'lmaganku shuning uchun aytyaptida ilgari eshak minmagan odamlar bugun moshina minadi kelinglar bugun bizla ham shu aeroportlarda o'zimizni tutishimiz o'sha marshrutka egalarini ham insofi borku hamma narsaga davlat aralashishi shart emas u to'g'rimi shu chiqqanda keyin ichida o'nta odam ham aytishi kerak bo'ldi olma tasavvur qiling rosiyada moskvada kimdir chiqarib ko'rsin to'polon qilib o'i chiqarib yuboradi to'g'rimi bizada ham fuqarlik ongimiz bo'lisi kerak bizani chiqarib yubomydi to'tang dyish kerak o'nta odam bo'ldimi pandemiya payti qayqrga o'n birinchi sini qiyapsz deb o'zlaring tushunib kerak kerakuni shuning uchun bu faqat davlat davlat emas man ko'raman davlatdan de ko'p narsa kutadi lekin davlat deganda biz bugun totalitar davlatda de yashamayapmiz biz fuqarolik demokratik ochiq davlatda de yashayapmiz buni yukini ketadi ko'pchilikni ishi bo'lmaydi bu narsaga loqaydmiz beparvomiz masjidga kiramiz deymiz juma kuni shoshib boramiz hamma yo'llarni to'sib yopib qo'yamiz hech kim o't olmaydi a kimnidir yuragi mazasi bo'lmay qolsa shu yo kimdir vohli chiqib ketaman desachi siz ibodatingizni gunohingizni o'zingiz uchun qilasiz og'aynim lekin bu buyog'ini ham hurmat qilish kerak bu narsani shuning uchun qarsik ikki qo'ldan chiqadi faqat davlat davlat desa bu noto'g'ri bo'ladi yana bir nimamiz milliy gvardiya xodimlari uy joy bilan ta'minlanadimi deb so'rashyapti vazirlar mahkamasini qarori bor milliy gvardiya harbiy xizmatchilari xodimlari belgilangan tartibda uy joy bilan tam ta'minlanadi besh yil va undan ortiq xizmat qilgan harbiy xizmatchilar har bir bo'linmalarda o'zlari ro'yxatga olib oilaviy sharoitdan kelib chiqib farzandlar sonidan kelib chiqib harbiy xizmatchilarni e, oilasida nogironligi bo'lganlar kelib chiqib har bitta harbiy qismda va boshqarmalarda turar uy joy turar joy komissiyalari tuzilgan bo'lib ular tomonidan qaror qabul qilinadi oxirgi yillarda milliy gvardiya harbiy xizmatchilarida uy joy bilan ta'minlash muammolari bo'lmagan oldingi yillari o'n besh yil yigirma yil xizmat qilgan harbiy xizmatchilar uy joyga navbatda turgan keyingi yillarda besh yil va undan ortiq qilgan xizmat qilgan harbiy xizmatchilar ya'ni komissiya tomonidan belgilangan tartibda uy joy bilan ta'minlanyapti misol uchun o'zim oldingi lavozim brigada komandiri lavozimida ishlagan bo'lsam ikki ming o'n to'qqizinchi yil saksonta harbiy xizmatchi uy joy bilan ta'minlandi lekin borganmiz toshkentni eng chiroyli joyida trassada oxirida biz borib gaplashdik juda ko'p gvardiyalar yashayapti şey chiroyli uylar bor rangli to'g'rimi xuddi shunday mirzo ulug'bek tumanida adashmasam qorasuv mahallasida qorasuv mahallasida to'g'ri biz bordik ko'rdik hovlilari nimalari xonadonlariga kirdik ular o'zi ayollar aytdi biz ilgari butun umr sarson sargardon edik dedi nafosat buxorodan bilasiz nima degani sarson sargardon degani nima degani bu shunaqa hayot tarzi ko'chmachi edi kelib bolalar o'ynab yuribdi yam yashil uylari zo'r qurilgan evet. bitta bittaa sal tomuzani bir qarab qo'yishimiz kerakdi lekin olib qaraganda juda chiroyli uylar qulay hammani o'zini vatani bor vatani bo'lsin endi man qo'shimcha qilaman gvardiya yaqin tashkil etildi besh yil deyishyapti manimcha shu besh yilda bu narsa joriy etiladi sizga savol qisqa savol keyin man auditoriyamizni ko'ryapman ko'pchilik mana yonib turibdi qizlarimiz bor yigitlar bor matbuot xizmati mana manimcha biz ot bolimlarimizdan ham kelgan ular bilan ham hozir gaplashamiz ichki ishlar organlarida ishga kirish uchun qanday hujjatlar talab qilinadi va qanday talablar mavjud shu bo'yicha ma'lumot bersangiz bugun raqobat hamma ichki ishga kirmoqchi hamma hamma gvardiyaga kirmoqchi marhamat bekmurod aka avvalambor demak ichki ishlar organlari tizimiga o'zbekiston respublikasi fuqarosi bo'lgan o'n sakkiz yoshdan o'ttiz yoshgacha bo'lgan muddatli harbiy xizmatni o'tagan yigitlar va muddatli harbiy xizmatni o'tamagan qizlar xizmatga qabul qilinadi xizmatga qabul qilish jarayoni hammasi ichki ishlar idoralari raqamlashtirilgan ichki ishlar idoralari manav ma'naviyat ma'rifat va ma'naviyat bo'yicha markazlarda hammasida ana shu ishga kirish istagini bildirgan yigit qizlar uchun alohida qabul joylari tashkillashtirilgan u yerga kelgan har bir yigit qiz o'zini arizasini topshirib qaysi tizimga ishga kirish istagi borligini bayon qiladi u yerda alohida komissiya tuzilib avvalambor demak uni jismoniy tayyorgarligidan olinadi ekzamenlar keyin sog'ligi bo'yicha harbiy tibbiy komissiyadan o'tadi va yakunida komissiya tomonidan fuqarolik oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalaridan mutaxassislar chaqirgan holda suhbat jarayoni asosida xizmatga qabul qilinadi rahmat endi spikerlarimiz birpas dam olib turasizlar biza bugun kelinglar bu ishtirokchilarimiz bilan ham gaplashamiz mikrofonlarni berishni so'raymiz mana shu yerda man ko'rib turibman ichki ishlardan qizlar bor keyin bugun sizlarga ko'proq va gvardiyadan to'g'ri mikrofon berasizlarmi birinchi siz o'zingizni tanishtiring mana bugungi shu konsepsiyani siz qanday qabul qildingiz bugun o'zi gvardiyada sizga yaxshimi qulaymi ishlashmi ishlashizdan g'ururlanasizmi o'ziz shu gvardiyada ishlayotganda marhamat avvalambor assalomu alaykum avvalambor assalomu alaykum man o'zbekiston respublikasi milliy gvardiyasi qo'riqlash bosh boshqarmasi bosh psixologi leytenant rashidova ismim dildora xizmatni uh, boshlaganimga bir yil bo'ldi hozirgi kunda uh, bosh psixolog uh, faoliyatini olib bormoqdaman uh, yurtboshimiz uh, o'zlari aytganlaridek uh, inson ruhan sog'lom bo'lsa uni uh, faoliyati yanada takomillashadi nafaqat jismoniy, uh, balki ruhan sog'lomligiga ahamiyat berish kerak deb o'tganlar uh, hozirgi kunda Uh, bizni o'sha qo'riqlash xizmatida faoliyat olib borayotgan xodimlarimiz uh, ruhan sog'lomligi uchun har bir bo'limlarimizda har bir boshqarmalarimizda psixolog lavozimlari joriy etilgan albatta bizni shaxsiy tarkibimiz jismonan hamma narsaga tayyor bo'lishi mumkin lekin insonni birinchi o'rinda hozirgi kunda ruhiyati birinchi o'rinda turadi shu uchun bizni asosiy vazifamiz shaxsiy tarkibimizni sog'lig'ini ruhan sog'lig'ini ushlab turish uydagi muammolarni sal bo'lsada shu ishga kelganda unutib kelajakda shu yaxshi xizmat qilish uchun qaratilgan hozir <türük> mana psixolog ekansiz shu nima muammolarga ko'p uchraysizlar psixolog juda muhim biz ilgari ham gaplashgandik elsangiz ham olim aka hozir siznikini ham ko'rdim sizda ham psixolog bor ekan bugun qanday muammolar bor bu sohada yoki masalan shu psixolog shtatini joriy etilishi qanchalik bugun milliy gvardiyadagi shu xodimlarini asabini kayfiyatini bilasizmi nimaga endi uyda hammada har xil vaziyat bo'ladi avvalambor odam keyin u pagon taqqan bo'ladi keyin u jurnalist bo'ladi uydagi vaziyat bor yo'ldagi vaziyat bor yetishmovchilik bordir kimdir kasaldir yoki yok, o'zini kayfiyati yo'qdir lekin shu bilan chiqadi yo'lda yana moshinani to'xtat endi bu savol sizga bo'ladi yo'lda moshinani to'xtatadi u ham qo'pol gapiradi bu ham qo'pol gapiradi ikkita oddiy fuqaro lekin u darrov yozadi qayergadir darrov formada ko'rsa davlatni ko'rganday bo'ladi da. lekin bugun biz xursandmizki ilgari mvd ichki ishlar vazirlini strukturasida bo'lmagan bunaqa katta balki bo'lgandir bitta ikkita lekin bugun ko'p ular shu o'zingizni ishizda siz nima yangiliklar kashf etyapsiz shu savollarim mana shu avvalambor <laughs> aytib o'tsam oldingi mana shu besh yilligimizda psixolog lavozimi umuman psixolog tushunchasi o'zbekistonda u darajada keng rivojlanmagandi psixolog desa odamlar faqatgina shu jinni bo'lsa borarekan deb tushunadi lekin bu insonni ruhiyati hozir eng birinchi muammolarimizdan biri chunki o'zingiz bilgandek shu ertalab turib uydagi muammolarni unutib ishga kelishingiz ish davomida rahbariyat tomonidan eshitadigan har xil gaplaringiz bu ruhigizga ta'sir qilib boradi lekin shu mana bizda malakali psixologlarimiz o'zimiz boshqarmadagi psixologlar bundan tashqari tuman psixologlarimiz har doim shaxsiy tarkib bilan ishlashadi o'sha psixologik treninglar o'tkaziladi suhbatlar o'tkaziladi qanchadir miqdorga o'sha uydagi muammolarini ko'chadagi muammolarni unutishga yordam beramiz rahmat o'zi ba'zida aytadi psixologlarga ham psixolog kerak bo'ladi to'g'rimi kerak balki psixiatr kerak bo'ladi bular hammasini dardi arzini eshitadi keyin uni siri bor aytilmaydi mana singlimiz o'tiribdilar siz ham leytenantmi yo podpolkovnikmisiz leteat siz nima ish qilyapsiz sizlarni sohada bugun qanday o'zgarishlar bor o'zingizni tanishtirib marhamat assalomu alaykum avvalambor xalqaro press klub ishtirokchilari man milliy gvardiya toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi matbuot xizmatida faoliyat olib boraman hozirgi kunda mana hali o'zigiz aytib o'tganingizdek matbuot xizmati ochiq endi nechta odam ishlaydi sizlarda bitta o'zim ishlayman lekin bu ko'paytirish kerak ikkita uchta yordamchi bermasa bir odam eplamaydi ochig'i bir odam o'zi bo'lmaydi biza xohlardik mana man sizni bilmas ekanman hamkasbligimni biza bilasizmi rozimisiz shu fikrimga qo'shilasizmi fa ushlab turadi berai bilasizmi bular h bizani sohai vakili ekan ishonsa bo'ladi ismingiz kim dediz aziza azizaxon mana qarang bu odamlar bilan biza ko'p mana hozir har xil xususiy kanallar ham borda my five sevimli boshqa bilaman ishlaysizlar ular bilan lekin biz o'shalardan ozgina vaqt olishimiz kerak ularga ham bir narsa berishimiz kerak o'rniga ikki uch daqiqalik mana o'zbekiston yigirma to'rtda boshqada roliklar berishimiz kerak muomala to'g'risida chet elga chiqqanda qanday qilish ilgari o'zbek degani do'ppimizni kiyganda hamma bizga hurmat qilardi lekin buni ko'ryapmiz man aeroportdan chiqib kuzataman to borguncha to o'sha turkiyan lalilik bozorda istanbulda yurguncha xulq atvori baqirishi yoki manga gapirib beradi man yaqinda bir ukamiz rossiyadan keldi qanaqa dedim bizarni obro' dedim ochig'ini aytdim hurmat yo ishlaysizlar zo'r deydi hurmat qiladi lekin bolalarimiz o'z obro'yini tushirib qo'yadi nimaga desa masalan metroda ketyapti deydi kirib o'tirib oladi deydi undan yoshi katta turganda turmaydi deydi ikkinchidan telefonni baqirib gaplashib ketadi громкийga qo'yib ketadi deydi nafosat ko'chaga o'sha o'zini xunuk tutadi o'sha nosini tupuradi biza qanaqadir shu narsalarni profilaktika qilishimiz kerak bu sizni ham ishingiz bizlani ham ishimiz ghn matbuot xizmati o'zini oldiga yangi mana bugun gvardiya yangi tashkil etilgan tuzilma qanday vazifalar qo'yadi men o'ylayman mana general rustam aka mana siz shtatni ko'paytirib berish kerak uch kishi qilish kerak kamida o'zizni nima rejalaringiz bor va bu konsepsiyani qanday qabul qildingiz o'sha ijtimoiy roliklarni siz aytganingizdek ijtimoiy roliklarni ko'paytirish kerak televideniya ommaviy axborot vositalari orqali muntazam ravishda yoritib borish kerak bularni keyin kopiyinmasm aynan shu tizimda ayol kishiga o'zimga yo'q hamma sharoitlar xudoga shukr yaratilgan biz uchun avvalbor qo'mondonimizga katta rahmat ayollarga ham sal bo'lsa nima deydi qulayliklar qulayliklar yaratilgan aynan shu tizimda ayollarning ishlashi biz uchun quvonarli holat albatta bilasizmi chunki gvardiya degan odamlar bilan gaplashadi aholimizni ellik ellikiki foiz bu ayollar man o'zim ko'raman yirik savdo rastalari boshxonalarida ko'p gvardiya ayollari yurishadi yaxshi kiyingan savolingiz bo'lsa yaxshi javob beradi ichki ishlar ham shunaqa bu yaxshi ma'noda raqobat bo'ldi bilasizmi mana endi hozir bular ilgari nima bo'lgan bo'lsa hozir yana vakolati ko'paygan azizaxon katta rahmat ishlaringizga omad tilayman bu yerda boshqa gapirishni istovchilar bormi yo'qmi hozir bizadan mashamat qo'shib o'rtoq mana siz podpolkovnik ekansiz siz o'zingizni tanishtirib siz o'zbekiston respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti boshlig'ini birinchi o'rinbosari podpolkovnik mirakulovman avvalambor bu konsepsiyani tayyorlanishini o'ziga ketgan vaqt to'g'risida aytmoqchimanda yetti oy vaqt mobaynida tayyorlandi nima uchun yetti oy masalan o'n kunda emas bir haftada emas buni sababi buni o'zi tushunchasini o'zi yo'q edida jamoat xavfsizligi deganda mana ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks bor jinoyat kodeksi bor jamoat tartibi xavfsizligiga qarshi jinoyatlar huquqbuzarliklar bor edida lekin uni o'zi nima tushunchasi nima degan savolga javob yo'q edi juda ko'plab bilasiz ilmiy tadqiqotlar boshqalar bor ko'pida shaxs jamiyat davlat xavfsizligi deydi masalan to'gri bu o'zi milliy xavfsizlikni tashkil etib qo'yadida mana hozir birinchi marotaba <laughs> mana shu konsepsiyada jamoat xavfsizligiga tushuncha berib o'tildi ya'ni u qonunga xilof mana shu tajovuzlar bo'ladimi yoki millatlararo ijtimoiy nizolar bo'ladimi yoki masalan boshqa favqulodda vaziyatlardan tahdidlardan himoyalanganlik holati etib belgilandi shuningdek eng muhim milliy manfaatlar belgilab qo'yildi shuni alohida aytib o'tish kerak bu mana shu farmon tayyorlanishini o'zida bu juda katta mashaqqat bo'ldi ko'pchilik ishladi olimlar mutaxassislar mana universitet ham tashkil qilingan o'zi e'tibor <laughs> bersangiz sherzod aka bu oxirgi vaqtda juda katta bir <laughs> infrastrukturasi <laughs> yaratilyapti mana shu gvardiyani tashkil etilganini o'zi ham jamoat xavfsizligi bevosita mas'ul idoralardan yoki ichki ishlar vazirligi huzurida jamoat xavfsizligi muammolari bo'yicha ilmiy tadqiqot markazi tashkil etildi o'zbekiston respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti nomiga e'tibor bersangiz bir vazirlikka o'xshaydi ya'ni o'zbekiston respublikasi o'zi bilasiz odatda qaysidir bir nimalarga bog'lab qo'yiladi masalan ichki ishlar akademiyasi deydi yoki davlat xavfsizliki akademiyasi bu bo'lsa o'zbekiston respublikasi ya'ni bu hamma qurolli kuchlar huquqini muhofaza qiluvchi organlarda jamoat xavfsizligiga kim mas'ul bo'lsa mana shularga kadr tayyorlaydigan tayanch metodik markaz etib belgilandi hozir qancha sizda muallim bor professor o'qituvchi qancha ikki yuzdan ortiq talaba qancha talaba bizda kursantlar deb nomlanadi mingdan ortiq masalan kursantlarimiz bor endi yana bu yerda aytib o'tishimiz kerak birinchi marotaba o'zbekiston tarixida biz talaba ham oldik hozir siz aytdingizu talaba bizda oldin bo'lmagan o'zbekiston tarixida bo'lmaganda mana yaqinda turk general armiya generali chetin kelib ketdilar jandarmeriya turkiyaga ular ham juda katta baho berdilar ya'ni bu yerda general, hmm. yani ham talabalar o'qishi ham kursantlar o'qishi bu juda yam muhim masala ekanligi yana ay aytib o'tish kerak mana jamoat xavfsizligi departamenti tashkil etildi endi strategiyani man to'rtinchi bobiga alohida e'tibor qaratmoqchimanda ya'ni bu ilmiy asoslarni rivojlantirish shu vaqtgacha bizda biron bir konsepsiyada ilmiy asoslar degan bo'lmagan shu nuqtai nazardan agar tushunchasi bo'lmasa konsepsiyasi bo'lmasa strategiyasi bo'lmasa o'ziz ham mana universitet rektorisiz bilasiz darslik tayyorlab bo'lmasdi to'g'ri Ta kadr tayyorlab bo'lmasdi hozir alohida predmet jamoat xavfsizligi bo'yicha kiritish vazifasi yuklatildi alohida mutaxassislik jamoat xavfsizligi degan grantlar berilishi va tayanch metodik markaz bo'lib universitet hisoblanish mana hozir universitetda sirtqi ochilgan ikkita yo'nalishda işte. yana shu bilan birgalikda mana shu yerda turgan nima deydi ichki ishlar vazirligi mutasaddilari uchun ham kadr tayyorlash mana oldin hech avir abir bo'yicha pasport stoli bo'yicha c yorda kadr tayyorlanmagan endi mana bizda tayyorlanadi bu yil qabul qilindi patrul post hech qayerda tayyorlanmagan yoki masalan yo'l harakati xavfsizligi mana ichki ishlar vazirligi akademiyasi tayyorlanayotgunedi hozir mana bizda tayyorlanadigan bo'ldi o'zbekiston tarixida birinchi marotaba kursant qizlar tushunchasi paydo bo'ldi bizda oldin ichki ishlar vazirligi akademiyasi mana harbiylashtirilgan ta'lim muassasada harbiy emas yoki bojxonada bor edi hozir bizda mana shunday bir tizim yaratildi mana shu farmon chiqishini o'zini o'zi uzu, ikkitagina o'zbekiston respublikasi masalan jamoat xavfsizligi desa hamma nima qilgani bilan ichki ishlar vazirligida departament bor shunaqa nomda va jamoat xavfsizligi universiteti bor biz o'zimizda mana hozir man kelganda yana bir tahlil qildim bizda deyapman nechta işte, dissertatsiya bor ekan mustaqil izlanuvchilar desa 180 ta saksonta masalan bo'lsa shuni kamida 3 dan 2 qismi jamoat xavfsizligi masalalarini qamrab olgan dissertatsiyalar rahmat sizga omad tilaymiz juda ichingizda gap qaynab ketibdi mikrofonni <laughs> <laughs> <Sizgi şunca> oling <laughs> <vakaulat gülüyor> bir gapki shunaqa mazza qilib ishlaygiz sizga shuncha vakolat berildi bir domla domla mayli fikrim aytsam bu yangi ochilgan tashkilot mana mingdan oshiq kursant dedingiz biz mirzo yusuf aka rusanboyev bilan ko'p gaplashib turamiz ko'p ishlar qiladi u kishi ham juda tajribali o'zi ham muallim ham yaxshi inson ham juda yaratuvchi inson manga gapirib berdilar hududda nimalar qilayotgan, daraxt ekish ham boshqa qilish ham o'sha yerna obod qilish qayerda joylashganingizni ham bilamiz shuning uchun omad tilaymiz bu katta ishonch va bizni shu yangi kadrlarimiz yangi o'zbekistonga mos bo'lib chiqishi kerak bu katta ishonch nimani taqdimot qilmoqchisiz shu fursatdan foydalanib aytib o'tmoqchiman mana hozirgi infrastruktura deganda ya'ni u yerda Bana, cemaat, hafizlik, ilmi ham bor alohida ixtisoslashgan kengashlar ham nima qildi mana jamoat xavfsizligi ilmiy amaliy jurnali ham tashkil etildia yaqinda chiqdi yaqinda chiqdi bu oliy assosatsiya komissiyasidan ro'yxatdan o'tgan bunda nafaqat o'zbekiston olimlari bunda boshqa davlatlarni ham shu olimlari o'z fikrlarini aytib o'tishgan butun ilmi metodikasi mana shu tizim asosida rivojlantirildi olqishlab qo'yamiz bu olimlarimizni ilmiy maqolalari chiqishiga uni dissertatsiyalarda doktor himoyalardi o'tishiga dotsent professor <laughs> unvon olishga juda yaxshi dastak bo'ladi adadi qancha adadi hozirda yuz nimada ham elektron varianti ham bor rahmat rahmat sizga siz prokuraturada adashmasam farrux aka rahmatullayev savolingizni bering farmonda o'qidik ichki ishlar vazirligi va bosh prokuraturaga to'g'risidagi qonunni ishlab chiqarish vazifasi topshirildi aytingchi ayni paytda bu qonunni ishlab chiqishga qanday zarurat bor edi va aynan shu qarorga kelindi b to'g'risidagi qonun o'zi yo'q edi probatsi tushuncha probatsii tushunchasi ham yo'q edi probatsiya nima degani probtsi nima ish qiladi degan tushuncha yo'q edi faqat ichki shu ichki ishlar vazirini sohaviy buyruqlari bilan va jinoyat ijro kodeksini bandlari moddalari bilan bu yo'lga qo'yilardi solinardi mana hozirto'g'risidagi qonun loyihasi robatsiya xizmati <imitation> ichki ishlar vaziri mutasaddi xodimlarini va bosh prokuratura bilan birgalikda hamkorlikda ishlab chiqilyapti unda har bitta masalaga ochiq aniq yo'nalishlar bo'yicha ish ketyopti ya'ni probatsi nima o'zi probats probatsi xizmati nima probatsiya nazorati ostidai shaxslar kim proбаtsi nazoratini olib boradigan pроба inspektorlari kim ularni huquqi majburiyati probatsiya xizmati nazorati ostidagi shaxslarni ham huquqi va majburiyatlari bundan tashqari probatsiya xizmati bilan hamkorlikda ishlaydigan mutasaddi idoralarni huquq va majburiyatlari bu mahalliy hokimiyat organlari bo'ladimi sog'liqni saqlash tizimida bo'ladimi mehnat bandlikni ta'minlash idoralari bo'ladimi hammasini o'zini huquq va majburiyatlarini aniq lo'nda ko'rsatib beradigan qonun bo'ladi rahmat sizga mikrofonni mana hozir bu yerda bu keyingi nazokat tajrib o'tiribdilar farmonda belgilangan shu xotin qizlar masalasi yani ham shu to'g'risida ham qisqacha to'xtalib o'taylik <coughs> ichki ishlar organlari tomonidan shu davlat boshqa organlari va jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda xotin qizlar o'rtasida huquqbuzarliklarni oldini olish ularni bandligini ta'minlash tibbiy yordam ko'rsatish va oilaviy maishiy zo'ravonliklarda ularni oldini olish hamda ularni sog'lom turmushga qaytarish borasida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda shu maqsadda joylarda o'sha xotin qizlar masalari bo'yicha inspektorlarimiz hamda profilaktika inspektorlari mahalla faollari bilan hamkorlikda o'sha uyma uy yurish orqali o'sha oiladagi ayollarimizni xotin qizlarimizni muammolaridan kelib chiqib ularni ish ishga joylashda hujjatlarni rasmiylashtirishda va ta'ziy zo'ronliklardan himoya qilishda tadbirlarimi tashkil etib kelinmoqda shu maqsadda mana shu farmondan kelib chiqib farmon asosiy vazifalaridan bu jamoat xavfsizligini ta'minlashda mas'ul bo'lgan subyektlar ya'ni vazirlik va idoralarga vazifalar belgilab berildi ularga shu xotin qizlarni ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish huquqlari qonuniy manfaatlari va erkinliklarni ta'minlash vazifasi belgilab berildi rahmat sizga rahmat ilhom aka turg'unovga savolimiz milliy gvardiya bosh boshqarmasi boshlig'i polkovnik o'tgan safar ham ishtirok etigiz pres kubda farmonda hududlarning xususiyatlaridan kelib chiqqan holda jamoat tartibini saqlash faoliyatini samarali tashkil etish maqsadida ikki ming yigirma ikkinchi yilda namangan farg'ona andijon va surxondaryo viloyatlaridagi ikki ming yigirma uchinchi yilda qoraqalpog'iston respublikasi samarqand va qashqadaryo viloyatlaridagi milliy gvardiyaning harbiy qismlarida muddatli harbiy xizmatni kengaytirish taklifi ilgari surilyapti mazkur mexanizm qanday tartibda ishlaydi marhamat sherzod aka bu ko'pchilikni qiziqtiradigan savol men buni sal to'xtalib o'tmoqchiman uzoqroqqa umuman <coughs> milliy gvardiya E, bu soliq to'lovchilarga butun xalqimiz qiziqtiradigan savol deb hisoblayman qanday qilib milliy gvardia paydo bo'ldi nimani hisobiga paydo bo'ldi yana qo'shimcha shtatlar olib davlat byudjetidan pul kettirib bu gvardiya tashkil qilinishi kimga kerak edi degan narsa borda bu yerda mana ichki ishlar vazirligi e, muqaddam militsiya tizimida ishlab kelingan hozir ichki ishlar vazirligi tizimida ishlagan u paytda ham milliy gvardiyani asosiy kuch va vositalari bo'lgan faqat bular qaysidir vazirliklar tarkibida bo'lgan mudofaa vazirligida davlat xavfsizligi xizmatida shuningdek ichki ishlar vazirligida bular asosan harbiy xizmatchi statusida bo'lganligi munosabati bilan ko'chada jamoat tartibini saqlashga jalb qilinmagan shuning uchun xalqimiz ko'rmagan bu yerda prezidentimizni siyosiy uh, nima deydi bir qanday uh, tushuntirsa bo'ladi to'g'ri qarorlari siyosiy qaror bu to'g'ri mana boshqa uh, ko'plab davlatlarda uh, harbiy xizmatchilar masalan uh, -tur bu turkiyada oladigan bo'lsangiz fransiyada oladigan bo'lsangiz jandarmeriya yoki politsiya shaklida harbiy politsiya shaklida jamoat tartibini saqlashda ishtirok etishardi a bizni jamoat tartibini saqlash bilan shug'ullanuvchi bu bo'linmalarimiz asosan harbiy qismlar ichida turardi mana shu ikki ming o'n yettinchi yili to'rtinchi aprel kuni o'zbekiston respublikasi prezidentlarini tashabbuslari bilan milliy gvardiya shakliga keltirilib qaytadan tashkil qilingandan so'ng bu harbiy qismlarda turgan harbiy xizmatchilarimiz ham shu ko'chaga chiqarildi bunda asosan biz har doim minnatdorchilik bildiramiz harbiy xizmatchi bilan militsiya xodimini statusi boshqa boshqada bu jamoat tartibini saqlashga bizga o'rgatib shu yo'l yuruq ko'rsatgan buyerda mana ichki ishlar vazirligiga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirishimiz kerak biz eksperiment tariqasida ko'chaga chiqdik mana oradan ikki yil o'tgandan keyin o'tgan yili aprel oyida birinchi aprel kunidan muhtaram prezidentimizni topshiriqlari bilan bizga shu uh, eksperiment tariqasida uh, viloyat markazlari uh, toshkent shahar nukus shahridagi jamoat <laughs> tartibini saqlash bilan bog'liq holatlarda o'tkaziladigan ommaviy tadbirlar bizga o'tkazildi shu shahar markazlarida istirohat bog'larida parklarda jamoat tartibini saqlash milliy gvardiyaga o'tkazildi mana oradan 8 oy vaqt o'tdi 8 oy vaqt ichida bu yo'nalishda juda ham katta ishlar qilindi milliy gvardiya o'zini o'rnini ko'rsatdi jamoat tartibini saqlashda shu davr mobaynida milliy gvardiyani ikkita katta bir qismlari bor bu yerda 1 yillik deydi muddat harbiy xizmatchilar faoliyat ko'rsatadi xizmat qilishadi bu eksperiment tariqasida bular toshkent shahar bilan toshkent viloyatida ishlati ishga solindi mana bular ham o'zlarini ijobiy natijalarini berdi shundan foydalangan holda mana bu tarixiy qarorda kiritilyapti shu jamoat xavfsizligi bilan bog'liq qayerdadir <coughs> masalan ko'proq kuch kerak joylarga harbiy xizmatchilarni jalb qilish maqsadida bizga ikki ming yigirma ikkinchi yilga bu farg'ona vodiysi e e va surxondaryo hududiga ikki ming uchinchi yilga samarqand samarqand va boshqa hududlarga shu harbiy xizmatchilarni ajratish masalasi qo'yildi bu juda judayam yaxshi narsa biz o'ylaymizki avvalambor buni to'g'ri tushunish kerak hozirgi kunda mana milliy gvardiyaga berilgan vakolatlar doirasida biz voyaga <coughs> -ge yetmaganlar bilan yoshlar bilan ham juda katta ishlar qilib qilyapmiz ko'p bolalar masalan ish topolmaydi o'qishni bitirgan ko'chalarda yuribdi shunday bolalarni ham masalan harbiy xizmatga yuborib kelajakda o'zimizga kadr ya'ni e, e, harbiy xizmatga olish masalalari ko'tarilgan shuningdek bu masalada biz yetim bolalar ota onasi qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalardan ham foydalanyapmiz mana bir yilni ichida bir ming sakkiz yuzta shunday bolalarni biz mahallalarda chunki mahalla bay ishlashda ichki ishlar idoralari bilan birga ishlayamiz aniqlab olib mana shu harbiy xizmatga olib kelajakda shuni harbiy xizmatchi qilib milliy gvardiya safiga qo'shish niyatidamiz bu masalada oldinga ko'tarilgan yangi tizim bu shuning uchun yaxshi o'tsin sultonxo'jayev ravshan erkinovich qayerdalar hozir sizga boramiz mana siz bilan gaplashdik biz nafosat bugun sizlarda ham ko'p yo'lda turasizlar umuman qancha bizda Yani, yo'lda turadigan qancha bizni nosirlarimiz bor uch mingdan oshiq uch mingdan oshiq uch mingdan oshiq shu ma'lumot mana sizlarda bugun e, sizlar qanaqa texnologiya bo'yicha ishlaysizlar o'zi e, umuman psixologlar soni qancha va qilayotgan ishingiz şey, va farmonda aks ettirilgan konsepsiyada aks ettirilgan jihatlarga munosabatingiz marhamat savol uchun rahmat mayor malikova ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasida psixolog bo'lib ishlayman boya to'g'ri ta'kidladingiz ichki ishlar organlarida psixologik xizmat o'zi ikki ming o'ninchi yildan tashkil etilgan bizga kelgan nomzod to nafaqaga chiqqungacha psixologlar nazoratida kuzatuvida bo'ladi birinchi nomzod ishga kelgandan keyin u bilan dastlabki suhbat o'tkazilgandan keyin biza unda kasbiy psixologik tanlovdan o'tkazamiz ya'ni nomzodni o'sha bizani xizmatimiz uchun unda kasbiy o'sha muhim xususiyatlari bormi yo'qmi shuni aniqlaymiz keyin xodimlarimizni ishga qabul qilganimizdan keyin ularni butun xizmat jarayoni davomida biza ularni doimo muntazam ravishda psixologik tekshiruvdan o'tkazib boramiz Uh, yo'l harakati uh, xavfsizligi tizimlarida uh, bir yildan oshdi bir yarim yil bo'ldi ikki ming yigirmanchi yil iyun oyida biza psixolog shtat kirgizganmiz hozirgi uh, kunda butun respublika miqyosida har bitta uh, viloyatlarimizda hududlarimizda bittadan psixolog lavozimi bor Uh, asosiy ehtiyoj nimadan edi da. albatta mana hamma uh, ko'radi uh, ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan bog'liq har xil holatlar ko'p chiqib ketib qoladi yo'l patrul xizmati inspektorlarini uh, nizoli vaziyatlarda ko'rib qolamiz ko'pincha lekin biza bularga uh, bu provokatsion har xil holatlarda o'zlarini qandoq tutishlari kerak ularni ham kayfiyati bor ularni ham sog'lig'i salomatligi bor undan tashqari ularga qo'yilgan yuklamalarni masalan darajasi bor shunda ular ham ham asab ham barqaror bo'lishi kerak yoki kommunikativ xizmat xislatlarini yaxshi shakllantirishimiz kerak bu yo'nalishda asosan psixologlar o'sha psixologik treninglar yo amaliy mashg'ulotlar olib boriladi asosiysi bizani xodimlarimizni ruhiy salomatligini himoya qilish asosiy shunaqa yo'nalishda xizmat olib boryapmiz rahmat charchamang marhamat sizga savolimiz marhamat nafosat ustoz bularga ham probatsiya masalasida ko'p gapiryapmiz yana bir marta tushuntiraylik probatsiya nima va marhamat savolingizni bering probatsiya masalasida savol bermoqchiman umuman jazoni o'tab qaytgan yoki shartli jazoni o'tayotgan shaxslarning jamiyatga yana qayta qo'shilishi ya'ni odamlar bilan kommunikatsiya qilishi uchun ayni paytda poytaxtimizda qanday ishlar amalga oshirilmoqda marhamat marhamat ravshan erkinovich pshu huquqbuzarlik bo'yicha haqida gaplashaylik probatsiya kimda sizlarda shu jazoni o'tash ijrosi qaytganlar yoki o'ziz javob berasiz marhamat marhamat huquqbuzarliklar bo'yicha to'xtalib o'tadigan bo'lsam avvalambor assalomu alaykum man toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i lavozimida xizmat qilib kelaman mana bugun yuqorida aytib o'tilgan farmon bo'yicha alohida ikkita masalaga to'xtalib o'tmoqchiman mana profilaktika inspektorlarni yuqorida aytib o'tilishdi demak bir yuz yigirma sakkizdan ortiq xizmat vazifalari bular hammasi ko'rib optimallashtirib qisqartirilib mana yigirma ikkita yo'nalishni belgilab oldik bu ayniqsa hozirgi kunda yuqorida aytib o'tildi shu pastdagi pog'onadagi oddiy profilaktika inspektorini ish hajmini qisqartirishda va tizim yaratilishiga olib keladi bu degani bu son emas endi biz sifatga qarab ishlashni boshlaymiz yana bir masalaga to'xtalib o'tilmoqchiman shu ushbu farmonda demak hududdan kelib chiqqan holatda poytaxt metodikasi va qishloq inspektor demak toshkent inspektori va qishloq inspektoriga ajratib olish bilasizlar poytaxtda megapolis keldi chiqdi ko'p bunga yarasha o'zimizni model yaratilishi bo'yicha ham yo'l xaritasi deb ko'rsatib o'tilgan mana shu yo'nalishda ham biz o'z ishimizni oldimizga maqsadlarimiz bor ishimizni to'g'ri yo'lga qo'ysak ayniqsa mana shu aholida mahallada ishlarimizni sifat darajasini ko'targan bo'lamiz katta rahmat sizga bugun keling mahallalar to'g'risida ham gaplashamiz islomiddin xoliqov o'zbekiston respublikasi mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligi xavfsiz mahalla e'tibor bering bunaqa terminar ilgari bo'lmagan faoliyatini tashkil etish va muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i savol so, shuki mahallada jamoat xavfsizligini samarali ta'minlash bo'yicha ichki ishlar organlari profilaktik inspektorlar zimmasiga yuklatilgan vazifalar bo'lyapti bu iç borada mahalliy institutning o'rni qanday bo'layapti chunki mana ko'ryapmiz bularniki o'zini vazifasi hozir mahallada o'zgarish ko'p yana hozir eshitdik mana mahallaga juda ajoyib g'oya bo'ldi mahalla o'sha raisi o'rinbosarlariga iqtisod bo'yicha ya'ni mahallada ham shu odamlar daromad qilsin tirikchilik qilsin iqtisod qilsin to'g'rimi bu juda mu? muhim mana o'tgan hafta toshkent e, davlat iqtisodiyot universitetini to'qson yilligi bo'ldi chunki mana shu hoimlir yordamchilari to'g'risida alohida to'xtalmoqchi edim biz maktabda matematikani o'rganamiz arifmetikani o'rganamiz matematika geometriya fizika ximiya lekin hech qachon bizga maktabda o'rgatmaganki biz tadbirkor xalqmiz buyuk ipak yo'lida bo'lganmiz savdoni bilamiz sotiqni bilamiz ko'p do'konlar bo'lgan butun o'sha butun dunyo biladida buni rumdan xitoyga xitoydan rumga o'tganda ko'p qism shu karvonlar o'zbekiston hududida to'xtab o'tgan va bizni shu samarqand buxoro xiva toshkentimiz shu buyuk nimada bo'lgan va demak bu qon qonimizga singib ketgan hunarmandlik va savdo sotiq endi bugun mana shu shu fursatdan foydalanib aytaylik shu tumandagi mahalla raislariga shu iqtisod bo'yicha berilishi juda muhimki biz endi odamlarga matematikani o'rgandik lekin o'sha bolalarga biz tadbirkorlik qilishni o'rgatmadik bir si'mi ikki so'm ikki si'mi o'n so'm qilishni o'rgatmadik faqat berdik amaliy bilim bermadik bugun mahalla darajasida de buni pastga tushishi nafosat manimcha aynan endi faqat boqimandalik kayfiyatidan voz kechib ber berdan voz kechib odamlarni o'zida ham o'sha tadbirkorlik qilish iqtisodiyotni tushunish bilish biznes qilishni ko'nikmalarini rivojlantirish mahallalarga ishlab chiqarish olib kelish o'sha yerdagilarni qo'llab quvvatlash shu bo'yicha nima ishlar ham bo'lyapti va hozir sizga bergan savolim mana biz bularni vazifasini bildik milliy gvardiyanikini bildik sizlarni mahalliy institutni o'rni bugun qanday bo'lmoqda marhamat islomiddinmoivich avvalo assalomu alaykum darhaqiqat mahalla tizimida mana qariyb ikki yil bo'lyapti amalga oshirilgan islohotlar <laughs> natijasida birinchi aytib o'tishim kerak o'sha mahalla va oila qo'llab quvvatlash vazirligi uni hududiy bo'linmalari tashkil etilishi E, mahallalarda bevosita fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlarida mahalla raisini o'sha e, profilaktika inspektori huquq tartibot masalalari bo'yicha o'rinbosari sifatida belgilanganligi e, eng asosiysi mana har bitta mahallada oldin no unaqa bo'lmagan to'g'ri har bitta mahallada e, kamida bir nafar profilaktika inspektori bo'lishi belgilanganligi mana biz e, hamkorlikda o'sha şey, obod va xavfsiz mahalla tamoyiliga asoslangan yangi tizimni shakllantiringlar deb muhtaram prezidentimiz vazifa qo'ygan uni yo'nalishlari yo'l xaritalari belgilangan shu tizim e, e, davomida amalga oshirib kelindi endi aytib o'tishimiz kerak mana jamoat xavfsizligini ta'minlash bu albatta keng tushuncha bu yerda nafaqat huquq tartibot organlari balki barcha davlat organlari jamoat tuzilmalarini vazifasi hisoblanadi shunga e, mana farmonni ko'radigan bo'lsak ham o'sha şey, o'zbekiston <imitation> respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish bo'yicha farmonda ham o'sha davlat organlari qatorida mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligi bir alohida subyekt sifatida belgilanganligi fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlariga ham o'sha ishtirok etuvchi subyekt sifatida belgilanganligi ham bi'zi o'sha bevosita jamoat xavfsizligini ta'minlashda fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari eng asosiy faolligini ham ko'rsatyapti bizda mana farmonni ko'radigan bo'lsak birinchi navbatda bizga qo'yildi shu jamiyatda obod va xavfsiz mahalla tamoyiliga asoslangan tizimni shakllantirish eng asosiysi mana oilalar bilan ishlash sog'lom oila sog'lom jamiyat prinsipi asosida har bir oilaga kirib borish bundan tashqari mana xotin qizlarni huquq manfaatlarini himoya qilish barchalaringizga ma'lum shu mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligining eng asosiy vazifasi hisoblanadi bu ham o'sha konsepsiyada belgilandi bundan tashqari ta'kidlab o'tishim kerak bizda ko'p mana yillar davomida e, muammo bo'lib kelgan shu mahallalarni e, bilan ishlashda u yerdagi aholi bilan huquqbuzarliklar profilaktikasini amalga oshirishda işte, ularni toifalarga ajratib maqsadli rejali ishlash e, e, to'g'ri bir aniq prinsiplari yo'q edi hozir mana farmonda ko'radigan bo'lsak farmonga asosan bir qator o'sha normativ hujjatlarga o'zgarish kiritildi birinchi navbatda mahallalarni kriminagen vaziyatiga qarab toifalarga ajratish belgilab olinyapti ya'ni o'sha biz aytamiz o'sha qizil sariq yashil ya'ni jinoyat sodir bo'lmagan mahallalar mana hozirgi euh, kunga olib qaraydigan bo'lsak o'sha uch ming ikki yuz qirq bitta mahallada jinoyat umuman sodir bo'lmagan to'qqiz ming ikki yuz ellik to'qqizta mahallani ichida shu mahallalar bilan ishlash bo'yicha uh, hamkorlik tizimi yaratilyapti eng asosiysi mana beshta mahalla hududini olib kiradigan bo'lsak huquq tartibot maskanlari tashkil etilib huquq tartibot maskanlarida nafaqat o'sha ichki ishlar organlari boshqa davlat organlari jamoat tuzilmalarini ham ishtiroki qanday ishtirok etadi tizimi qaror nimada belgilab qo'yilgan farmonda bundan tashqari aytib o'tishimiz kerak mana sektorlar faoliyati ham alohida yoritildi sektorlarga o'sha kriminagen vaziyati og'ir bo'lgan mahallalar bilan ishlash jinoyat umuman sodir bo'lmagan mahallalarni tajribasini ommalashtirish vazifalari belgilandi oldin masalan mahallalarda biz borsak raislar aytadi bu jinoyatga men qanday javob beraman bilmay qolibman deydi hozir unaqa emas hozir o'sha sektorlarga ham yuklatildi jinoyat kodeksidagi qirq sakkizta modda alohida ajratib olinib shu oldini olishi mumkin bo'lgan jinoyatlar demak o'sha bevosita mahallada shuni oldini olishimiz mumkin bo'lgan ya'ni o'sha oilada qaynona kelin deymiz er xotin deymiz yoki spirtli ichimlikka ruju qo'ygan giyohvand boshqa boshqa ichki ishlar organlari profilaktik hisobida profilaktik probatsiya hisobida turganlarni ijtimoiy reabilitatsiya qilish ijtimoiy moslashtirish bo'yicha tadbirlarni o'z vaqtida ta'minlamaganlik holatda kelib chiqqan jinoyatlarni ham alohida ajratib olib ular bilan hamkorlikda qanday ishlash prinsiplari yoritib berilyapti men o'ylayman bu shu farmon va farmon bilan tasdiqlangan konsepsiya mana ikki ming yigirma ikkinchi yigirma beshinchi yillarda amalga oshiriladigan jamoat xavfsizligi bo'yicha strategiya ikki ming yigirma ikkinchi yildagi mana yo'l xaritasida belgilangan vazifalarni amalga oshirilishi bu shu jamiyatimizda obod va xavfsiz mahalla tamoyiliga asoslangan tizimni yangi tizimni to'liq joriy qilishda muhim qadam bo'ladi deb o'ylayman rahmat man o'ylayman to'g'ri aytdingiz ilgari mahallalarimizda og'ir kayfiyat bo'lgan og'ir nafas bo'lgan shu pogon taqgan odam bo'lsa odamlar uni bir qo'rquv sifatida qabul qilgan odamlarni uyiga eshik taqillatsa yuragi yorilib o'lgan bo'lgan qo'pol muomala bo'lgan bu islomda hammasi ortda qoldi biz mana yangi o'zbekistonda yashayapmiz va bilasiz inson qadri inson shu nimasi uh, hayoti eng muhim bu mana shunday shior bu inson qadri uchun va insonni qadri muhim bo'lishi kerak lekin shu bilan birga fuqarolar ham tushunishi kerak ular mana shu inson mavqeiga mos bo'lishi kerak katta rahmat hozir siz ikki og'iz qo'shimcha qiling biz mana shu jinoyatni o'tash joylaridan qaytib kelganlar uchun ikki og'iz faqat ular uchun bugun qanday tizim yaratilgan marhamat keyin ko'rsatuvimizni yakunlaymiz marhamat birinchi navbatda qisqa faqat iltimos birinchi navbatda toshkent shahar bo'yicha aytadigan bo'lsak mana jami probatsiya nazorati olti ming to'rt yuz oltmish nafar shaxs hisobda turibdi shundan axloq tuzashlari ikki ming ikki yuz oltmish sakkiz nafar majburiy jamoat ishlari o'n to'qqiz nafar shartiy hukm qilinganlar ikki yuz qirq nafar ozod cheklash bir ming to'rt yuz qirq nafar muayyan huqdan mahrum etganlar besh yuz o'n to'qqiz nafar va muddatdan ilgari shartli ravishda ozod etilganlar bir ming to'qqiz yuz yetmish to'rt nafarni tashkil qiladi shundan erkaklar olti ming yigirma to'rt nafar ayollar to'rt yuz o'ttiz olti nafar yoshlar bir ming ikki yuz to'qson olti nafar voyaga yetmaganlar o'ttiz nafar Yani, uh, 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 endi uh, bu yerda statistika juda ko'p tahlillarni keltirish mumkin biz endi qayta jinoyatlarni oldini olish uchun mana shu yuqorida aytilgan shaxslarni toifalarga ajratib olganmiz toshkent shahar bo'yicha aytadigan bo'lsak tuzalish yo'liga o'tganlar to'rt ming o'ttiz ikki nafarni tashkil qiladi jinoyat sodir etishga moil bo'lganlar bir ming uch yuz qirq olti nafarni va jinoyat sodir etish xavfi yuqori bo'lganlar bir ming sakson ikki nafarni bu nima uchun o'sha jazoni ijrash muassasasidan kelgan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlagan shaxslarga nisbatan umumiy yakka maxsus va vektimologik profilaktik ishlarni olib borish uchun aynan mana shu toifalarga ajratish zarur chunki masalan o'zi masalan oilasi yaxshi qonunga itoatkor munosib fulq atvorga ega bo'lgan shaxslarni jazoni o'tash tartib qoidalarini bir marta tushuntirishning o'zi kifoya ularni ortiqcha bezovta qilish shart emas endi ular kelgandan keyin bizni xodimlar jazoni o'tash tartib qoidalarini tushuntiradi jazo turiga qarab turib ularni ishga joylashtiradi agar kasbi bo'lmasa bandlik va mehnat munosabatlari vazirligini hududlarga qarashlik o'sha bandlikka ko'maklashish markazlaridagi qayta kasbga yo'naltirish yo'llanma beradi u yerdagi qayta kasbga yo'naltiradi shunga qarab turib mehnat bozoridagi kasblarga o'sha yordam berib ishga joylashtirish choralarini ko'radi rahmat olim aka mana bitta qobil dusovdan taklif bo'lyapti o't o'chirish va tez yordam mashinalari tirband yo'llarda oldinda qizil chiroqda turib qolgan mashinalar sabab tirbandda qolib ketyapti shunday holatlarni qanday yana matbuot xizmatingizga murojaat qilamiz chet ellarda ko'ramiz o'sha o't o'chirish moshinasimi yoki tez yordam yoki boshqa o'zi maxsus maxsus sirenasi bor moshinaga hamma yo'l berish kerak bu bo'yicha modda bor o'zi jazo beriladi bunga shunda yo'lga chetish o'tishini biz madaniyatni kiritishimiz kerak fransiyada agar shu eshitsa hamma mashina bir chekkaga o'tadi haqiqatdan ham bu masala juda dolzarb edi ayniqsa pandemiya payti fuqarolarimizni tibbiy muassasalarga yetkazish qonunchilikka o'zgartirish kiritildi hozir yo'llarda kuzatish mumkin e, tez yordam moshinalari kelganda yo'l ochilyapti lekin ayrim bir e, holatlarda bor salbiy holatlar <laughs> bor yo'l bermaslik yoki yo'lni to'sib bog'chaga shoshyapman uyga shoshyapmiz shunaqa masalalar bor anaqa manaqa dahalarimizni ichida transport vositalarini qoldirish yo'lni to'sib qo'yish masalalar bor bu masalalar chuqur o'rganilyapti <coughs> e. shu transport vositalari biza yurib bersak yo'l harakati qoidalarini buzamiz yo'l harakati qoidalari bo'yicha jarima tayinlanadi degan masala ko'tarilgandan keyin qonunchilikka o'zgartirish kiritildi ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning o'n yetti prim bir moddasida javobgarlik moddasi asosida javobgarlikdan ozod etiladi transport vositalari aynan tibbiy yordam mashinasini o'tkazish uchun yo'l harakati qoidalarini buzgan bo'lsa rahmat bu juda yaxshi bu bitta savol sizlarda bugun o'zizn struktura toshkent shahrida vertolyot bormi masalan o'sha Uh, avji tirband bo'lgan paytda vaziyatni kuzatish biladigan istiqbol rejalarimizda borsizkera bo'ihi kerak isiol a bu yengilgina vertolyot bir haligi kichkinaa kapalakde uchib turib qarab tursa o'sha joyga реагирование qilinsa yoki sizdagi o'sha smart texnologiyalar bo'lsa chunki ko'ryapmiz tirbandlik ham ko'payib boryapti odamlar shoshyapti odamlar madaniyatsiz bo'lyapti qo'pollik bo'lyapti asab buzarlik bo'lyapti lekin o'ylaymizki bu sohada muammo hech qachon tugamaydi biz uni mana shu rahmat farmonga konsepsiyaga ertaga qonun bo'ladi uni yechimini qilamiz yaqinda shu yili o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligini o'ttiz yilligi bo'ldi mana shunday ajoyib esdalik nishoni chiqdi xalqaro press klub ham oldi buni man ko'rib juda xursand bo'ldim bilasizmi bu masalan odamga olib shu ichki ishlarda ishlaganlarga shu faxriylarga shu yordam bergan odamlarga shuni ko'kragiga taqib yurilishi bu bir shu tizimga bo'lgan ishonchni bildiradi shu tizimni e'tiborini bildiradi istab qolamiz xudo xohlasa mana milliy gvardiyaga ham besh yil to'lganda yigirma yil o'ttiz yil to'lganda shunday nishonlar chiqsa biz ilgari uyalardik iymanardik lekin bu noto'g'ri bu muhim ish va mana shunday ko'krak nishonlarini olgan odamlar albatta yordam berishi kerak va bu sohalarimiz rivojlanishi kerak chunki jamoatchilik xavfsizligi bu hammani ishi bu hamma uchun kerak bo'lgan ish va biz bu sohani ustida hali ko'p ishlashimiz kerak bu farmon ko'p muammolarni yechdi va bundan keyin ham chiqishi mumkin bo'lgan muammolarni yechilishiga barham beradi xulosa sifatida aytishim e, mumkinki ko'rsatuvimiz oxirlab qoldi mana ikki soatga yaqin bo'ldi hozir efirga chiqqanimizga buyuk britaniyalik taniqli siyosatchi biz ko'p bu odamni iqtibos keltiramiz buyuk britaniyaning bosh vaziri bo'lgan mashhur bosh vaziri bo'lgan ikkinchi jahon urushida g'olib chiqqan va davlat arbobi bo'lgan unston cherchill shunday deydi siz xavfsizlikni ta'minlash uchun to'lashingiz kerak to'lashingiz kerak aks holda uning yo'qligi tufayli hisob kitob qilishga majbur bo'lasiz hozirgi global va murakkab zamonda mazkur hikmatli gapning naqadar haqiqat ekanini dunyo davlatlari taqdiri misolida bot bot ko'rib turibmiz yaratganga beadad shukurlar bo'lsinki bugungi kunda yurtimizda jamoat xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarliklar oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashishning yaxlit tizimini shakllantirish ichki ishlar organlarining eng quyi bo'g'indan respublika darajasigacha samarali faoliyatini yo'lga qo'yish va zamonaviy ish uslublarini joriy etish orqali mamlakatimizni huquq tartibot va qonuniylik mustahkamlanmoqda aholi tinchligi va osoyishtaligi ta'minlanyapti bu esa tabiiyki mamlakatimizning yanada xavfsiz yanada tinch bo'lishi va islohotlar samaradorligini ta'minlashning muhim garovidir darvoqe yuqorida aytib o'tdim va yana bir karra eslatmoqchiman hurmatli tomoshabinlar, bu hafta o'zbekistonda voqealar ko'p biz tez tez xonadoningiz sizni ish joyingiz mehmoni bo'lamiz xususan ertaga mana shu studiyada yana bir jonli efirimiz bor uning mavzusi aksil korrupsiya haftaligi doirasida o'tkaziladigan sessiyamizda ham biz huquqni muhofaza qilish organlari vakillari hamda xalqaro tashkilotlardan mehmonlar ishtirok etishi kutilmoqda sizlarni bizni tomosha qilishga qilib qolamiz va juma kuni esa bizni eski hamkorlarimiz va xalqaro press klubning do'stlari bo'lmish asaarichlik mavzusida sayyor sessiya o'tkazamiz chunki asalarichlarni borish kerak borlini totib ko'rish kerak ular bilan maza qilib suhbatlashish kerak man nafosat juda yaxshi ko'raman fermerlar bilan suhbat qilish oddiy odamlar bilan bog'bonlar bilan chorvadorlar bilan lekin asarlar asaaricha bular boshqa olam bular faylasoflar bular chunki tog'ga adirga chiqib ketishadi yuztalab ikki yuztalab oila asal boqishadi shu yerda chorva qilishadi shu yerda o'tirib suv ichib butun dunyodagi bilimlarni bilmadim o'zlarini mujassam etganmi ular bilan gaplashganda odam mazza qiladi va ular e, ular juda juda judayam mana shu o'zbekistondagi bu asarlar sohasida e'tiborga juda yam xursandlar va o'ylaymizki ular ham ko'rsatuvimizda shu juda faol ishtirok etishadi va ertaga shu juma kuni bo'ladigan uchrashuvimizni biz tayyor qilamiz e, yangicha birinchi marta bu yerda biz hozir xorijiy ekspertlar keladi fao vakillari keladi shuning uchun o'ylaymizki bu xalqaro press klubi ko'chma sayyor sessiyasi ham juda qiziqarli bo'ladi sizni ham fikrlaringiz bo'lsa aytib oling marhamat albatta ustoz hurmatli teletomoshabinlar siz esa bizdan uzoqlashmang ustoz aytganlaridek biz yana diydor <laughs> ko'rishamiz <laughs> g'oyibona bo'lsada shuning bilan biz bugungi efirni yakunlaymiz va keyingi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'ling sog' bo'linglar salomat bo'linglar yaxshilikda ko'rishguncha sizni ham hayotingiz xavfsiz bo'lsin hayotingiz shirin bo'lsin va albatta biz mana shu bugungi o'zbekistonda bo'layotgan ko'p o'zgarishlarda daxldorlik hismimiz kuchli bo'lsin tomoshabin bo'lmaylik yordam beraylik mana hozir o'ninchi dekabrga qadar mana bugun dekabr birinchi kuni hammani qishi birinchi kuni bilan xutbaraka bilan mana shu tabriklaymiz xudo xohlasa ozgina ozgina dam olamiz keyingi yilga rejalar qilamiz bahorni kutamiz bahorda yana xursand bo'lib dalalarga katta katta ish joylarimizga bog'larimizga chiqamiz hayot yangitdan boshlanadi xudo xohlasa ikki ming yigirma ikkinchi yil yaxshi kelsin va yana bir gapki biz mana shu juda istab qolamiz garchi havo issiq bo'lsa ham hali qor yo'q lekin biz shu o'n kun qoldi ko'plab daraxtlarni ekishimiz kerak o'tgan safar xalqaro press klub toshkentdagi ekoparkda shu qanday qilib to'g'ri ekish o'sha ketmon lopatada yaxshilab kovlash kerak erinmasdan qozon shakl qilish kerak ekkanda ozgina biogomus ya'ni chirgan gu'm solish undan tashqari albatta bir hovuch bo'lsa ham arpa sepish va kelgusi yil iltimos shu ekilgan daraxtlarni sug'orishni ham o'ylanglar shunda haqiqatdan ham yurtimiz chiroyli bo'ladi mo'ynoq chiroyli bo'ldi besh yilda shumanay chiroyli bo'ldi nimaga yirik yirik shaharlarimiz suv bor joylarimiz shunday bo'ladi orolni tubida hozir million million gektar ajoyib ajoyib shu yantoqzorlar paydo bo'lyapti o'ylaymizki mana shu bilmadim o'zbekiston o'zimcha oxirgi payt boshqatdan kashf etgandek bo'laman temir yo'lda ilgari yurardik yo'lda ketganda hamma hovlini etagini ko'rib ketardik bugun qarang ajoyib yo'llar qilinyapti yo'lni ikki chetida ajoyib tokzorlar paydo bo'ladi o'zbekona tokzorlar ajoyib manzaralar paydo bo'lyapti va odam quvnaydi sog' bo'linglar salomat bo'linglar yana efirda ko'rishguncha xayr rahmat sizlarga